shu voqeadan ko'p o'tmay mister rochester hammasiga oydinlik kiritdi menga tushuntirib berdi ittifoqo kechki payt adel bilan sayr qilib yurganimizda uni bog'da uchratib qoldim qizaloq pilot bilan qulashmachoq o'ynab turgan payt u meni bog' bo'ylab sayrda davom etishga taklif etdi aylana yo'lak bo'ylab borarekanmiz qizaloqni ko'zdan qochirmaslikka harakat qilardim o'shanda u menga adel fransuz raqqosasi selin varansning qizi ekanini gapirib berdi u garchi yuzi xunuk bo'lsa ham raqqosa meni behad xush ko'radi degan fikrda bo'lgan bilasizmi miseer men uning to'riga shu qadar ilakishgan ekanman-ki, gallik havoyi qizning bitta fransuz kunomiga shu qadar e'tibor qaratganidan boshimni yo'qotib qo'ydim unga atab alohida uy joy xarid qildim xizmatiga bir qator ishchilar yolladim ota arava qilib berdim ipak matolar brilliant va boshqa qimmatbaho jihozlar hadya qildim qisqasi men kaltabiy bir ahmoq kabi o'z tanazzulim sari oshiqdim kamina uyat va sharmandalik shuningdek halokat sari beriladigan yangi bir yo'lni kashf etish iqtidoriga ega emasdim shu sabab avvaldan ma'lum va rosa toptalgan yo'ldan bordim vijdonan unda bir qarich ham chetga chalg'imadim nachora hammasi ayon sirobgarchilikka berilgan barcha kaltabing kishilar boshiga nima tushgan bo'lsa men ham o'shanga duchor bo'ldim bir kuni kechki payt selinani ogohlantirmay uning huzuriga bordim uyda uni uchratmadim shunda uning pardozxonasida o'tirib uni kutib turishga ahd qildim baxtiyor edim u yaqindagina bu xonada bo'lgan va bu yerdagi havoning har zarrasida uning bo'yini tutgandek bo'lardim biroq bo'rtirayotganim yo'q men hech qachon selinadan fazilatli bir nima ufrib turganiga guvoh bo'lmaganman undan asosan tamak hidi burqisab turardi bundan tashqari xushbo'y non muskus va har xil xushtam yeguliklarning isi bo'lishi mumkin biroq bular har bir kishida bo'ladigan odatiy forlar balkonga chiqish fikri tug'ildi balkonda 2-3 ta kursi qo'yib qo'yilgandi biriga o'tirib jontagimdan sigarani oldim ruxsat bersangiz hozir ham chekaman u bir muddat tanaffus qilib sigarasini tutatdi tamaki tutunini chuqur çıqor chuqur tortib keyin uni havoga ufurarkan davom etdi o'sha kezlari miss eyr men yana konfetni juda yoqtirardim xullas balkonda o'tirib meni bu qo'polligim uchun afv etishingizni so'rayman albatta shokolad chaynab sigara chekib opera binosi yaqinidagi oqsiyaklar yuradigan yo'lakka tutash katta yo'ldan ildamlayotgan ekipajlarga qarab turardim shu payt bejirim bir kareta paydo bo'ldi u ikkita qoyil maqom jabduqlangan ingliz otiga tirkalangandi uning mahobati oydinlik bag'rida yaqqol ko'zga tashlanib turardi tanidim selinaga o'zim sovg'a qilgandim uni uyga qaytayotgandi turgan gapki sabrsizlik bilan yuragim gupullab ura boshladi xuddi o'ylaganimdek kareta uy ostonasiga kelib to'xtadi mening sehrgar sarvinozim pilla poyaga oyoq qo'ydi havo issiq bo'lishiga qaramay u uzun kamzulga o'ranib olgandi shunday bo'lsa ham uni etaklari ostidan chiqib turgan kalta baqay oyog'idan tanidim uning orqasidan yana bir kishi kamzuliga o'ralib pastga tushdi boshidagi shlyapasidan u erkak kishi edi siz hech qachon rosh degan tuyg'uni his qilmagansiz mister to'g'rimi albatta yo'q aslida so'raganim noo'rin axir siz hali chinakam sevgiga yo'liqqaningiz ham yo'q-ku. har ikki bu tuyg'uni hali boshingizdan kechirasiz shubham yo'q qalbingiz hali shirin uyquda uni muddatdan avval uyg'otmaslik kerak siz hamisha hamma narsa bir marromda kechadi degan fikrdasiz xuddi da anavi daryodek yoki bolalik davringizni oqizib ketgan hayot o'zani kabi siz unda suzishda işte, davom etasiz tegaragingizdagi xavf xatarni ilg'amay atrofingizda chayqalayotgan mavjlarda qimirlamay suzasiz mening gaplarimni qulog'ingizga quyib oling hali uni eslaysiz kun kelib o'tkir qoyalar oralig'idagi tor daradan chiqib qolasiz siz bilan osuda hayot daryosi unda guvillagan girtobga aylanadi ko'pira boshlaydi xavf xatar skanjasida qolasiz o'tkir qoyalarga urilib chil parchin bo'lasiz yoki to'lqinlar sizni bag'riga olib nisbatan bexavotir joyga eltadi shu payt yonimizga chopqillagancha adil kelib qoldi ket dedi u keskin ohangda menga yaqin kelma qizaloq safining oldiga bor shundan so'ng biz jimgina sayrda davom etdik nihoyat o'zim so'z ochib uning nimada to'xtaganini eslatdim shunday qilib siz balkondan uzoqlashdingizmi o'shanda ser so'radim undan mad varans uyga kirib kelganida u jazavaga tushadimi deb o'ylagandim noo'rin savol berib qo'ydim degan andishada edim ammo aksincha o'ychanlik holatidan chiqib yuzi yorishib ketdi o men selinani butkul unutib qo'yibmanku mayli o'sha voqeani tugatib qo'ya qolay men balkondan jilmadim ular shubhasiz pardozxonaga kirishadi dedim tuzoq qo'yishim kerak qiyo ochiq turgan eshikning tirqishidan qo'limni suqib pardani to'g'irlab qo'ydim kuzatishim qulay bo'lishi uchun kichkina yoriq qoldirdim shundan so'ng derazaning ochiq turgan tomonini mahkam yopdim tashqi tovushlar ularning gap so'zlarini aniq taniq eshitishimga xalal berishi mumkin edi yana kursiga o'tirib kuta boshladim ko'p o'tmay ular xonaga kirishdi men darhol yoriqqa yaqinlashdim uy xodimasi chiroq yoqdi uni stolga qo'yib o'zi chiqib ketdi endi men ularni ko'rib turardim ular egnilaridagi yopinchiqlarni olishdi va varnasning qimmatbaho taqinchoqlar hamda kimxob matolar bilan ziynatlangan vujudiga ko'zim tushdi bularning barisi turgan gapki men hadya qilgan ehsonlar uning hamrohi zobitlar us boshidagi yosh yigit edi basharasiga ko'zim tushishi bilan uni kiborlar jamiyatida ko'rganimni esladim havoyi ahmoq bir yigitcha or va g'urur degan hislatlar unga begona men nayin ki uni xushlamasdim o'ta nafratlanardim mening yuragimda alangalanayotgan rash degan tushuncha issiz yo'qoldi raqibing sendan ustun yoki hech bo'lmaganda o'zingga munosib bo'lsa rash qilsang arziydi aksincha selina o'ziga shu olchoqni teng ko'rgani bois unga bo'lgan ishqim so'ndi mana shu mishqini mening o'rnimga munosib ko'rgan ayol muhabbatimga arzimasdi unga achindim xolos ular suhbatga kirishishdi gap so'zlaridan hamma narsa menga oshkor bo'ldi bu loqayd hissiz va bema'ni bir valaqlash ediki tinglab turgan kishini darhol bezdirib qo'yardi g'azabing oshsa ham ajab emas. stolda mening tashrif qog'ozim qolgandi bu ularga mening shu yerda ekanimni bildirib turardi ular qo'llaridan kelgancha meni malomat qilishga tushdi. ayniqsa selina u ochiqdan ochiq kinoya bilan mening jismoniy kamchiliklarim haqida gapirardi bedavo xunukligim haqida to'xtalib mendan ijirg'anishini so'zlardi shu payt yana atelyonimizga keldi misye hozirgina jon kelib ish boshqaruvchingiz shu yerda ekanini va siz bilan uchrashmoqchi ekanini xabar qildi unday bo'lsa bu yog'ini qisqa qilaman dedi voqea tafsilotlarini tezroq yakunlash maqsadida xullas eshikdan ularning huzuriga kirib bordim ikkisi ham kutilmagan bu tashrifdan esankrab qolishdi selinani qaramog'imdan chiqarishimni aytdim uyni bo'shatib qo'yishini talab qildim o'zini o'nglab olgunga qadar kundalik sarfu xarajatlari uchun bir hamyon pul berdim uning achchiq achchiq ko'z yoshlari jazavaga tushishlari iltijo va e'tirozlari hushidan ketishlariga e'tibor bermadim boshlashib kelgan yigitcha bilan esa bulon o'rmonida uchrashib otishishga qaror qildik ertasi kuni u keldi men uning oriq zaif yelkasiga o'q ok qo'ndirib shu bilan bu masalani yopdim lekin baxtga qarshi varans yarim yil o'tib mana shu qizaloqni menga sovg'a qildi adel uning gapiga qaraganda mening qizim bo'lsa bordir ammo men biror o'xshashlik ko'rmadim adeldan ko'ra kuchugim pilot menga ko'proq o'xshaydi biroz vaqt o'tib selina bolani taqdirning izmiga tashlab o'zi bir musiqachi bilan italiyaga qochib ketdi men o'z vaqtida undan voz kechishimni aytganman adel mening qizim emasligi kundek ravshan hozir ham shunday fikrdaman lekin bola qarovsiz qolib yegulikka zoriqib sarson sargardon bo'lib yurganini eshitib rahmim keldi uni parijning qashoqlar yashaydigan kvartalidan topib bu yoqqa olib keldim u qadimiy ingliz bog'ida munosib tarbiya topishi uchun sharoit qildim missis Fairfax esa ustozlik vazifasiga sizni topdi mana bor gap shu endi siz adel haqida bor haqiqatni bilasiz u fransuz raqqosasining kimdardir ottirgan farzandi ekanini bilasiz tashlandiq qiz ekanidan ham xabaringiz bor balki shu sabab sizning o'z vazifangiz yoki o'quvchingizga nisbatan munosabatingiz o'zgarsa ajablanmayman ehtimol ertami din huzurimga kelib boshqa joydan ish topganingizni ketmoqchi ekaningizni va bu uyga boshqa odamni yollashni taklif qilsangiz ham to'g'ri tushunaman yo'q onasining aybiga adelning aloqasi yo'q u onasi uchun ham sizning qora qilmishlaringiz uchun ham javobgar emas men unga bog'lanib qolganman endi esa uning tom ma'noda yetimcha ekanini bilgach onasi tashlab ketganini siz esa tamoman uni tan olmasligingizdan xabar topgach uni yanada o'zimga yaqin olaman nahotki no men biron bir boy badavlat xonadonning erka tantiq bolasini qaysiki enegani bir pulga olmaydigan arzandasini meni o'z o'rtog'idek ko'rib borini bo'lishadigan adeldan ustun ko'rsam ha mana siz masalaga qay tarzda yondashdingiz mayli men ketdim hademay qorong'i tushadi biz yana bir muddat shu yerda qoldik adel va pilot ham shu yerda edi ular quvlashib o'ynab turishardi uyga qaytib xonamizga kirgach men uning kiyimlarini yechib tizzamga oldim uning hattoki ba'zi bir yengiltak qiliqlariga ham xalar bermadim u o'ziga e'tibor qaratilganini bilsa so'zmol bo'lib qolardi o'sha yengil tabiat fransuz raqqosasi bo'lmish onasidan o'tgan bo'lsa kerak bu shuning barobarida qizaloqning maqtashga arziguli jihatlari ham bor edi men ana shu tomonini rivojlantirishga harakat qila boshladim yotar chog'i xonamga kirganimda mister rochester haqida o'ylay boshladim minnatdorlik tuyg'usi va u tufayli qalbimda nishota boshlagan bir qator yangi yoqimli taassurotlar tufayli uning chehrasiga boqsam bahrudilim ochiladigan bo'ldi xonada u bilan o'tirsam kaminning olovining taftiga ehtiyoj sezmasdim u yonimda bo'lsa bas iliqlik tuyardim missis ferfakning aytishi bo'yicha avvallari u bu uyda ikki haftadan ortiq turmagan mana ikki oydan beri u shu yerda mobodo u ketsa ko'ngilsiz bu o'zgarishga ko'nikishim qiyin kechadi balki u bahorda bo'lmas yoz bo'yi ko'rinmas kuzda ham kelmas bu fasllarning tarovati men uchun iforsiz bo'lishi tayin mana shunday mulohazalardan keyin ko'zim ilindimi yo'qmi bilmadimu biroq nazarimda tepamdagi xonadan qandaydir bo'g'iq g'oldirashlarni eshitib hushyor tortdim g'alati dahshatli tovushlar taassuf ichra shamni o'chirdim tun tahlikali yuragim bezovta kayfiyatim tushkun edi o'rnimdan turib o'tirdim atrofga quloq tutdim jimjit yana uxlashga urindim ammo besamar yuragim halovatini yo'qotgan ruhiy holatim muvozanatdan chiqqandi pastki qavatdagi dahlizdan soat ikki bo'lganini anglatuvchi bong eshitildi shu payt nazarimda kimdir tashqaridan eshikning tutqichini tutgandek bo'lib tuyuldi kimdir qorong'i yo'lak bo'ylab paypaslanib kelib qo'li eshikka sirg'alib o'tgandek bo'ldi kim ovoz berdim men u yoqdan javob bo'lmadi qo'rquvdan tanamga titroq kirdi shu asno xayolimdan pilot bo'lsachi degan o'y kechdi bir necha bor oshxonaning eshigini ochiq qoldirganlarida u mister rochesterning eshigi ostiga kelib ostonada yotganiga guvohman mana shu fikr meni biroz tinchlantirdi uxlashga yotdim jimjitlik bosh butun uyda chuqur sukunat cho'kdi yana ko'zim ilindi ammo butun uxlash menga nasib qilmagan ekan yana o'sha alvasti kulgi uyqumni qochirdi ohista bo'g'iq chamamda u eshigimning kalit qiladigan teshigidan kirib keldi xonamga men yotgan karavot eshikka yaqin edi shundan kulgi shundoqqina boshim uzra yangragandek bo'ldi turib atrofga alanglab qaradim biroq shubhali bir narsa sezmadim shu payt kulgi yana takrorlandi u kelayotganini angladim turib darhol eshikning baldog'ini o'tkazib keyin bu yerda kim yuribdi deb de baqirmoqchi bo'ldim qandaydir ingraganga o'xshagan tovushlar chiqdi keyin yo'lak bo'ylab borayotgan oyoq tovushini eshitdim u zinaga tomon yo'nalgandi zina uchinchi qavatga olib chiqardi yaqindagina uni yo'lak bilan ajratib turadigan yangi eshik o'rnatishgandi o'sha eshik şey şey ochilib yopildi so'ng hammayoq tinchib qoldi nahotki bu greys pul dedim o'zimga o'zim ha u shayton bilan bahslashadi uzoq vaqt bir o'zim qolishdan qo'rqib missis fefakning oldiga borishga qaror qildim apil tapil yelkamga yoping'ichimni tashlab eshikning baldog'ini yechdim qaltirab eshikni ochdim yo'lakda sham yoniq turardi hayron qoldim yo'lak tuman ichra qolgandek edi keyin u tutunga to'lganini payqadim shu asno o'tkir kuyundi hidi dimog'imga urildi qayerdandir g'iyqillagan tovush chiqdi eshik ochildi bu mister rochesterning xonasi tomondan eshitilgandi uning xonasidan pag'a pag'a tutun burqisib chiqayotganini ko'rib qoldim men endi missis ferfax yoki greysbul va bu, uning g'alati kulgisi haqida o'ylamay qo'ygandim xo'jayinning xonasiga tomon otildim u yotgan kravatning atrofi yonib olov borgan sari kuchaymoqda edi pardalar xalitdan kuyib kul bo'lgandi olov ichida esa mister rochester qimir etmay yotardi uyg'oning o'rningizdan turing bor ovozda baqirdim men uni turtkiladim yelkasidan ushlab qattiq qattiq silkitdim befoyda u nimadir deb g'o'ldiradida yuzini devorga o'girib oldi tutundan o'qishini yo'qotib qo'ydi vaqt tig'iz uning bir daqiqasini ham boy berib bo'lmasdi choyshablar yana boshlagandi men lagan va xumga tomon <imitation> yugurdim ikkisi ham to'la ekan haytavur undan suv olib karavatga sepdim keyin o'z xonamga tomon chopdim xumni ko'tarib kelib olov ko'ringan joyga suv sepa boshladim xudoning rahmi kelib nihoyat olov o'chdi o'chayotgan o'tning shipirlashi yerga tushib chil parchin bo'lgan xumning qirsillagan tovushi suv bo'shagach uni men chetga uloqtirgandim

nasroniylik olamidagi jamiki farishtalar haqqi aytingchi bu sizmisiz jener so'radi u meni nima ahvolga soldingiz jodugar sizdan boshqa yana kim bor bu xonada nahotki meni suvga cho'ktirmoqchi bo'ldingiz men hozir sham keltiraman ser xudo haqqi o'rningizdan turing qora niyatli kishi bu ishga qo'l urgan siz tezda uni aniqlashingiz kerak kimligini va nima uchun o't qo'yganini mana men oyoqqa turdim sham olib kelasiz albatta faqat biroz shoshmang ustimga quruqroq bir nima ilib olay ha mana xalatim shu yerda ekan endi boring men g'isillab borib yo'lakda qoldirilgan shamni olib keldim u shamni qo'limdan oldida baland ko'tarib karavotini yoritdi quyi qop qora uyimga aylanib qolgandi u gilam suvdan shalabo bo'lgandi bu nima kim qildi buni so'radi u menga nimaiki ma'lum bo'lsa nimani bilsam qisqacha aytib berdim yo'lakdan g'alati kulgi tovushini eshitganimni zinadan uchinchi qavatga ko'tarilayotgan ovoq tovushlari qulog'imga chalinganini shundan so'ng tutun va kuyindisini sezib uning xonasiga tomon yugurganimni so'zlab berdim uni qutqarish uchun idishlardagi suvni to'kib sochganimni tan oldim u meni qovog'ini solib eshitdi shu orada uning yuzi yana ham tashvishliroq tus oldi men taajjublanishini kutgandim men gapimni tugatganimdan keyin ham u darhol tilga kirmadi Mrs. ferfakni chaqirib kelsammi Mrs. Fairfax? Fairfax? yo'q uni chaqirib kelishdan ne naf u nima qilib beradi uyqusini buzmang unda linni uyg'otsammi yoki jon bilan xotinini shartmas jimgina o'tiring ro'molchangiz bormi agar sovuq qotayotgan bo'lsangiz ana yopinchig'im o'ralib yumshoq kursiga o'tiring hozir men sizni unga o'tkaztirib qo'yaman endi oyog'ingizni ho'l qilmaslik uchun kursining panjarasiga qo'ying men sizni bir necha daqiqaga tark etaman shamni o'zim bilan birga olib ketaman qaytgunimcha shu yerda o'tiring jimgina odobli qiz bo'lib o'tiring xo'pmi men uchinchi qavatga ko'tarilaman yodingizda bo'lsin qimirlamang hech kimni yordamga chaqirmang mister rochester ketdi men tobora uzoqlashib borayotgan shamning yorug'ini kuzatib turdim u yo'lakdan oyoq uchida yurib borib zinapoyaga chiqiladigan eshikni ohista ochdi qanday ehtiyotkorlik bilan ochgan bo'lsa shu tahlid ohista yopdi yorug'lik yo'qoldi tevarak atrof zulmatga botdi men vujudimni quloqqa aylantirib biror nima eshitish işte ilinjida tosh qotib tursamda qulog'imga hech nima chalinmadi oradan ancha vaqt o'tdi charchoq menga o'z hukmini o'tkaza boshladi ustimda yopinchiq bo'lishiga qaramay sovuq qota boshladim sirasini aytganda boshqalarni uyg'otish shart bo'lmasa bu yerga kelishimdan ma'no uqimadim aytganini qilmaganim uchun mister rochester g'azablansa ham o'rnimdan turib ketishga chog'lanib turgandim yo'lakning devori bo'ylab yorug'lik sirg'alib kelayotgani ko'zga tashlandi kimningdir qadam tovushlarini ham eshitdim umid qilamanki bu u uh, o'yladim men yana kim bo'lishi mumkin boz u bo'zarib juda g'amgin kayfiyatda qaytdi hammasini aniqladim dedi u shamni qo'l yuvadigan moslama ustiga qo'ndirib xuddi taxmin qilganimdek bo'lib chiqdi ya'ni ser u darhol javob qaytarmadi mister rochester yerga qarab qo'llarini ko'ksiga chog'ishtirib turardi birozdan so'ng u allaqanday g'alati ohangda so'radi esimdan chiqqay debdi aytishingizga qaraganda xonangiz eshigini ochganingizda kimgadir ko'zingiz tushdi shundaymi yo'q ser polga shamning yorug'i tushganini ko'rdim xolos ammo g'alati kulgi tovushini eshitdingiz siz avval ham shunga monan tovushni eshitgandingiz ha ser bu yerda tikuvchi ayol bor ismi greys pul o'sha shu tahlid kuladi g'alati ayol mutlaqo haqsiz greys pul to'g'ri topdingiz u haqiqatdan ham g'alati men buning tayiga yetaman va bir qarorga kelaman bu voqeadan sizdan boshqa hech kimning xabari yo'qligidan xursandman ortiqcha gap so'z kerak emas ikkimizdan boshqa hech kim bilmasin siz tilingizga mahkam ekaningizni bilaman shundan ko'nglim to'q kim nimani bilishini xohlasa o'zim izoh beraman endi esa xonangizga boring men kutubxonadagi divanda tunni o'tkazaman hozir soat 4 bo'ldi ikki soatdan keyin xizmatkorlar uyg'onishadi tuningiz xayrli o'tsin ser dedim men ketishga chog'lanib mister rochester o'zi hozirgina ketishimga ruxsat bergan bo'lsa ham odatga xilof ravishda negadir taajjublandi ketyapsizmi dedi u hayajonlanib siz meni shu tarzda qoldirib ketasizmi nahotki o'zingiz aytdingizku ser aytganimni darhol ado qilishingiz shart emas xayrlashmay taskin berguncha bir, bir so'z deman bunday keskin va sovuqqina axir siz meni o'limdan qutqardingiz azobli va dahshatli ajalning changalidan yulqib oldingiz xuddi begonalardek endi tashlab ketishingiz g'alati keling hech bo'lmaganda qo'llaringizni siqib minnatdorlik bildiray u menga qo'lini uzatdi men o'zimnikini u avvaliga bir qo'llab bilagimdan tutdi keyin ikki qo'llab ushladi siz mening hayotimni saqlab qoldingiz ba ayni sizning oldingizda katta qarzga botganimdan mamnunman bo'lak bir nima demayman boshqa bir odamning oldida shu qadar qarzga botsam bu zalvorni ko'tara olmasdim ammo siz boshqachasiz sizning xayrixohligingiz menga og'irlik qilmaydi jen u menga boqib jim qoldi lablari yana nimalarnidir deyishga chog'lanar ammo ovozi chiqmasdi yana bir karra xayrli tun sir hozirgi sharoitda jonbozlik haqida qarzdorlik yoki majburiyat xususida gap ham bo'lishi mumkin emas men bilardim davom etdi u qachondir men uchun ezgu bir ish qilishingizni bilardim buni birinchi bor ko'rishganimizdayoq ko'zlaringizdan uqqanman ulardagi ifoda va tabassum bejizga emasdi bejizga emasdi davom etdi u endi shoshilganicha xalaskorim xayrli tun. uning ovozi turfa xil kuchga ega edi qarashlarida g'alati olov uchqunlanardi uxlamaganimdan xursandman dedim men ketishga chog'lanib siz baribir ketayapsizmi? sovuq qotdimi ser sovuq aytgancha siz ko'lmakda turibsiz unda boring jeyn bora qoling lekin u mening qo'limni qo'yvormasdi bo'shatish xayoliga ham kelmayotgandi men unga sirli shivirladim nazarimda missis fefak bu yoqqa kelyapti mayli tarqalishamiz u mening bilagimni bo'shatdi va u yerdan chiqdim men to'shagimga cho'zilib yotsamda uyqudan darak bo'lmadi tongga qadar shodlik va quvonch dengizida mavjlanib chiqdim mana shu bedor o'tgan kechadan so'ng mister rochester bilan ko'rishishni ham istardim ham cho'chirdim uning ovozini eshitishga intiq edim biroq ko'zlariga tik qarashga botinmasdim kunning yarmigacha uning qorasi ko'rinarmikan deb kutdim sinfxonaga u xat hategandak kirmas faqat ahyon ahyon bir rovga kirib chiqardi bugun negadir u keladi degan ishonch bor edi menda ertalabki soatlar odatdagidek o'tdi adel bilan mashg'ulotlarimizni hech kim buzmadi nonushtadan so'ng men Mr. rochesterning xonasiga yondosh xonadan gqo'ng'ir qo'ng'ir tovushlarni eshitdim bu Mrs. Fairfax, lin va oshpaz ayol jonning xotini shuningdek jonning durildoq ovozi edi qulog'imga ularning hayajonli tovushlari eshitilardi xo'jayin to'shagida yonib ketmagani qanday yaxshi bo'pti kechqurun shamni yoqib qoldirish yaxshi emas xudoga shukur esankirab qolmabdi yaxshiyam ko'za to'la suv bor ekan qiziq shuncha g'ovg'o bo'libdiyu nega hech kimni uyg'otmadi umid qilamanki mister rochester shamollab qolmagan bo'lsin ishqilib axir u tunning qolgan qismini kutubxonadagi divanda o'tkazibdi bu gap so'zlarga ko'p o'tmay supir sudur ishlari va tovushlari aralashib ketdi devor ortidan polni yuvishayotgani kuyundi qoldiqlarni qirishayotgani mebellarni ko'chirishayotgani eshitilib turardi mister rochesterning yotog'i yonidan o'tayotganimda pastga oshxonaga ketayotib ochiq turgan eshikdan ko'z tashlab hamma narsa avvalgi holiga kelganini ko'rdim faqat kravat va pardalar yig'ishtirib olingandi lin deraza arafida turib alanga tutunidan qoraygan oynalarni artib tozalardi men bu yong'in haqida ularga nima deyilganini undan so'rab bilmoqchi bo'lib xonaga yo'nalganimda u yerda yana kimdir borligini payqab fikrimdan qaytdim Ko'rsada qandaydir bir xotin o'tirardi ne ko'z bilan ko'rayki u greys pul edi odatdagidek tortinchoq va mag'zun katak peshbog'li mallarang kuylakda. oq ro'mol va boshida qalpoq butun vujudi bilan ishga sho'ng'igandi na yuzida iztirobning izi bor na peshonasi tirishgandi uning qilgan ishidan esankirash uyat hissi kuzatilmasdi men hayratdan don qotdim mening sinchkov nigohimni ilg'adi shakli u boshini ko'tarib menga qaradi ammo bironta ham tuki qimirlamadi yuz ifodasi o'zgarmadi hayajonga tushib qizarib bo'zarmadi o'z aybini his qilib muqarrar jazodan cho'chish yo'q edi u men bilan ko'rishgan bo'lib hattoki gap qotdi xayrli tong miss shundan so'ng u xotir ishida davom etdi hozir uni sinab ko'raman qaror qildim men zero bunaqa deshasizlik mening tushunchamga zid xayrli tong gris dedim men bu yerda nima sodir bo'ldi bir necha daqiqa avval qandaydir gap so'zlar qulog'imga chalindi arzimas bir ko'ngil xiralik kecha tunda xo'jayin to'shagida kitob mutolaa qilib uxlab qolibdi shamni no o'chirish xayolidan ko'tarilgan uqusirab shamdonni yiqitibyorgan bo'lsa kerak yong'in chiqqan yaxshiyam vaqtida uyg'onibdi aks holda yaxshiyam olov hali yoyilib ketmagan ekan suv sepib o'chirishga ulgurgan g'alati hodisa dedim men ovozim pastlab keyin sinchiklab unga qaradimda qo'shimcha qildim nahotki no mister rochester hech kimni uyg'otmagan bo'lsa hech kim hech narsa eshitmaganmi u yana ko'zini ko'tarib menga qaradi bu safar uning nigohida e'tibor uchqunlangandek bo'ldi u meni zimdan kuzatib anglashga harakat qildi go'yo keyin javobga og'iz jufladi bilasizmi miss xizmatkorlar bu yerdan uzoqroqda yotishadi ularning bir nimani eshitishlari dargumon missis ferfak va sizning xonangiz xo'jayinning yotog'iga yondosh xolos lekin missis feyrfak ham voqeadan bexabar qolgan aftidan qattiq uxlagan qoldi-da, keyin qandaydir soxta befarqlik bilan davom etdi lekin so'zlarini dona dona qilib urg'u berib gapirdi mana siz yoshsiz miss uxlaganda ham hushyor yotsangiz kerak Nohotki sizga hech narsa eshitilmagan bo'lsa yo'q qattiq uxlagan bo'lsam kerak lekin g'alati bir kulgi tovushi qulog'imga chalingandek bo'ldi dedim men ovozimni pastlatib lin va shu yerdagi boshqa kishilar gaplarimni eshitmasin deb avvaliga bu kuchuk bo'lsa kerak degan xayolga bordim biroq it bunaqa tovush chiqarmaydi qolaversa itlar kulmaydi ammo aminman kulgi tovushi chiqdi u ignaga yangiib o'tkazish uchun uni obdon iylab shu orada meni zimdan kuzatdi keyin dedi bilasizmi miss boshiga xadar tushib turgan payt xo'jayinning ko'ngliga kulgi sig'magan bo'lsa kerak tushingizga kirgandir balki yo'q bu tush şey emasdi e'tiroz bildirdim biroz qizishib uning o'zini sovuqqina tutishidan jahllanib u yana men tomonga sinuvchan nazar tashladi siz bu haqida xo'jayinga aytdingizmi demoqchimanki g'alati kulgi tovushini eshitganingiz haqida so'radi u xo'jayin bilan gaplashish fursati bo'lmadi haliyam kulgi tovushini eshitganingizda shundoq eshikni ochib yo'lakka mo'ralash fikri tug'ilmadimi sizda davom etdi greys chamamda endi u meni so'roqqa tutib qandaydir ma'lumotlarni ichimdan sug'urib olish payti edi de. kallamga bir fikr keldi shubha gumonlarimdan xabar topib men bilan bir qaltis o'yin boshlab qoymasmi qo'ymasmikan ogoh bo'lishim kerak aksincha eshikni qulflab oldim javob qaytardim unga nima eshigingiz ochiqmidi uni yotishdan oldin qulflamaysizmi qurib ketsin u mening odatlarimni bilib olmoqchi u nimanidir reja qilayapti shu asnoxo'rligim pan berdi ogohlikni unutib unga keskin javob qildim shu paytgacha juda ko'p marta eshikni qulflab yotishni unutib qoldirganman sababi torinfi holda menga hech qanday xavf yo'q degan fikrda bo'lganman lekin shu kundan e'tiboran davom etdim men har bir so'zimga urg'u berib har kecha eshikni mahkam qulflab keyin yotaman juda to'g'ri qilasiz to'g'risi ham shu bizda hamisha tinchlik bo'lgan birov biror marta bo'lsin bu uyga o'g'irlikka tushmagan garchi o'g'irlashga arziydigan narsa ko'p bu yerda birgina omborxonadagi chinni idishlarning o'zi bir necha yuz funt qiymatga ega bundan tashqari hayhotdek bu uyda xizmatkorlar ham unchalik ko'pchilikni tashkil etmaydi xo'jayin esa bu yerda uzoq ushalmaydi keladiyu ketadi bo'ydoq bo'lgani bois unga ko'p narsa kerak bo'lmaydi biroq ehtiyotkorlik baribir zarar qilmaydi eshikni qulflash mushkul ish emas shunga odatlansangiz o'zingizga yaxshi ko'p odamlar miss arvoqlarga orqa qilishadi men esa ularga shunday degim keladi xudoga orqa qil o'zingni asra o'zini asraganni xudo ham asraydi shu o'rinda o'jim qoldi aslida shundoq ham ko'p gapirdi tortinmay cho'chimay xizmatkorlardan yashirmay so'zladi men hali ham o'sha turgan joyimda turardim oshpaz ayol xonaga kirgunga qadar shunday bir g'ayri tabiiy vazminlik va aql bovar qilmas ikki yuzlamachilik bilan yuzma yuz turardim missis pul dedi oshpaz ayol greysga murojaat qilib xizmatkorlar uchun tushlik hademay tayyor bo'ladi siz pastga tushmaysizmi yo'q menikini patnisda shu yerga olib keling yuqorida ovqatlanaman go'sht ham qo'yaylikmi ozgina bo'lsa bas bir bo'lak pishloq ham bo'lsin albatta sagochi hozircha shu yetadi choyga tushganimda yana ko'ramiz shundan so'ng u menga murojaat qilib pasta meni Mrs. Fairfax kutayotganini aytdi men darhol oshxonaga yo'l oldim stol atrofida o'tirganimizda men to'liq ichki kechinmalarim ta'sviri ostida edim nuqul pul va uning o'zini g'alati tutgani haqida o'ylardim bu uyda u qanday mavqe tutishini tushunishga harakat qilardim nega uni bugun ertalabdan hibs qilmaganlariga yoki hech bo'lmasa pattasini qo'liga tutmaganlariga hayron edim shundan missis fer kechki voqealarga taalluqli gaplari qulog'imga kirmadi axir mister rochester jinoyatga qo'l urgan u ekanini ochiq oydin aytdiku o'zim eshitdim ku buni bu yerda bir sir bor aks holda u tiya ko'rdingmi yo'q tarzida o'zini bu qadar va mayli xotir tutmasligi lozim edi qolaversa nega xo'jayin kechagi voqeani sir tutishga chaqirdi meni hademiy oqshom cho'kadi dedim men o'zimga deraza osha tashqariga qarab kun bo'yi uyda mister rochesterni ko'rmadim qadam tovushlarini ham eshitmadim biroq umid qilamanki bugunning hisobidan hali uni ko'raman shu bugun uchrashishimiz shart unga aytadigan gaplarim to'planib qolgandi men undan greys pul haqida so'rab bilmoqchi edim javobini eshitishga mushtoq edim to'g'ridan to'g'ri doğru, gapni aylantirmay kechagi jinoyatni o'qildimi yo'qmi so'rashga ahd qilgandim o'qilgan bo'lsa nega buni yashirib yopoqlik qozon yopiqligicha qolganligiga oydinlik kiritishni maqsad qilgandim nihoyat zidaning taxtalari g'ichirlab kimningdir oyoq tovushlari eshitildi eshik ochilib lin ko'rindi biroq u missis fefag xonasida kechki ovqatga tushishimni aytish uchun kelgan edi shunisiga ham rahmat pastga tushayotganimdan mamnun edim har nechuk shu omil meni mister rochesterga yaqinlashtirayotganidan xursand bo'ldim siz choy ichasizmi yo'qmi so'radi mendan mehribon fer uning xonasiga kirishim bilan tushlikda ham juda oz taomlandingiz tashvishga tushib qoldim davom etdi u sog'ligingizdan bezovtaman bugun boshqachasiz chakka tomirlaringiz bo'rtgan rangingizda rang yo'q tashvish chekmang yaxshiman hattoki aytishim mumkinki allo unda gapingizni isbotlang o'tirib yaxshilab ovqatlanib oling men mana shu qatorni bitirgunimcha choy damlab turasizmi u to'qib turgan narsasini bitirgach turib pardani yopdi aftidan bu ishini bugun boshqa qo'liga olmoqchi emasdi haqiqatdan ham hademay qorong'i tushdi va u tezda quyuqlashdi ajoyib oqshom dedi u deraza osh osmonga ge boqib garchi yulduzlar ko'rinmayotgan bo'lsa ham borliq farrohbaxsh umuman olganda kun ochiq yuz bilan mister rochesterni safarga kuzatdi mister rochester jo'nab ketdimi bundan mening xabarim yo'q edi u lizga mister eshtonning mulkiga tomon yo'l oldi u joy bu yerdan milko yo'nalishida o'n mil masofa narida aytishicha u yerda eng yaqin qadrdonlari to'planishganmish lord ingrem ser jorj lin polkovnik dent va boshqalar u bugun qaytadimi yo'q ertaga ham qaytishi gumon nazarimda mehmondorchilik bir haftadan ortiqroq davom etadiyu chunki nozikda bu jamoa hamisha bir joyga to'plansa bir biridan bazo'r ajralishadi to'g'rida vaqtlarini juda ko'ngilli o'tkazishadi o'yin kulgi shodlik va quvonch ularning hamrohi shu kayfiyatni boshqalarga ham ulashishadi bunday hasham turfa xil noz ne'matlarni tashlab kimning ham ketgisi kelardi ayniqsa janoblar bu jamoada qadrlanadi Mr. rochester ayniqsa katta mavqega ega u davraga jon da. kiritadi hammaning e'tiboridagi kishi ayniqsa xonimlarning nazarida u garchi shunga yarasha chiroyli erkak bo'lmasa ham negadir xonimlar uning atrofida aylanishgan aylanishgan o'ylashimcha uning iqtidori va o'zining tutishi xonimlarga yoqsa kerak yana kim biladi balki boyligi va aslzoda ekanidir mana shu sifatlari tashqi nuqsonlarini yopsa ajabmas eshtonlarnikida xonimlar ham bo'lishadimi albatta bu siz bo'ladimi birinchi navbatda Mrs. eshton va uning uch nafar qizi juda kelishgan oq bilak xonimchalar keyin blansh va meri ingrem bular haqiqiy ofatijon ayollar olti yetti yil avval men blanshni ko'rgandim o'shanda uning yoshi o'n sakkizda edi mister rochester рождество kunlari katta bal marosimini o'tkazgandi o'sha tadbir dasturxonini ko'rganizda edi bram to'kin sochin qilib bezatilgandi ko'zni qamashtirardi barcha grafriklardan ellikdan ortiq janoblar va xonimlar mehmon bo'lib kelishgandi marosim malikasi miss ingrem bo'lgandi rostdan ham uni ko'rganmisiz miss ingremni demoqchiman ha uni ko'rganman рождеsство bayrami bo'lgani bois xizmatchilarga ham zalda turib o'yin kulgini tomosha qilishga ruxsat berilgandi oshxonaning eshigi lang ochiq turardi mister rochester meni oshxonaga taklif qildi men bir burchakda o'tirib ularni kuzatib turdim rosti bunaqa antiqa tomoshani avval ham undan keyin ham hech qayerda ko'rmaganman xonimlar juda bashang kiyimlarda edi ularning aksari yosh qizlar hammasi go'zallikda tengi yo'q ammo miss ingrimga birontasi ham teng kela olmasdi. uni ta'riflang-chi, bo'y chang qaddi qomati kelishgan yelkalari oq qushnikiga o'xshash bo'yni uzun silliq qora qoramag'iz terisi toza va tiniq bejirim ko'zlari Mr. Rochesternikiga o'xshab ketardi katta katta va qora bo'ynidagi taqinchoq brilliant kabi porlab turardi indan keyin sochlari ajoyib tim qora qarg'aning qanotlarini eslatadi silliq taralgandi bosh oyoq oppoq libosda edi to'q rangli sharifi bir yelkasi va ko'ksini yopib turardi bir uchini biqiniga bog'lab qo'ygan ikkinchisi tizzasidan pastga osilib turardi sochiga tillarang gul qadalgan o'tin qora sochlariga alohida jilo berib turardi va hammaning nigohi miss ingrimda bo'lgan ha albatta nafaqat go'zalligi balki iqtidori bilan ham maftun etgandi tomosha ahlini u ham qo'shiq kuylayotgan xonimlar safida edi qaysidir bir janob royalda kuy chalardi mister rochester bilan birga qaysidir bir duetni ijro etishdi qaysi qo'shiq ekanini bilmayman xo'jayinning yaxshigina ovozi bor musiqani yaxshi biladi miss ingremnikichi ovozi qanaqa uniki juda kuchli va jarangdor u qayr maqom ijro etadi hamma mazza qilib eshitadi keyin royalda kuy ijro etdi men musiqani uncha tushunmayman ammo mister rochester juda chuqur biladi va teran his qiladi o'shanda u missis ingremga eng mahoratli musiqachi deb baho bergandi qiziq shuncha iqtidor shuncha joziba va hali ham erga tegmaganmi shunga o'xshaydi nazarimda uning ham opasining ham katta sarmoyasi yo'q mulk bo's butun keksa ingrimga tegishli va uni to'ng'ich o'g'liga meros qilib olgan ammo nohaqki biror oq suyak yoki o'rtahol janob unga og'iz solmagan bo'lsa masalan mister rochester axir u badavlat odam-ku. to'g'ri aytdingiz ammo ularning orasida yosh jihatdan katta tafovut bor Mr. rochester qirqqa kirib qoldi u esa hali bor yo'g'i 25 da. yoshning nima tahli bor biz bundan da nomuvofiq qovushishlarni ko'rganmiz to'g'ri ammo Mr. rochester buni xohlamasa kerak siz nimaga tamaddi qilmayapsiz umuman hech narsa yemayapsiz rahmat to'g'risini aytsam ishtaham işte yo'q faqat suyuqlik ichgim kelyapti yana choy berasizmi men yana Mr. rochester va sohibjamol blash mavzusiga qaytmoqchi bo'lib gap boshlagandim xonaga adel kirib keldi-yu, mavzuni o'zgartirdik yolg'iz qolgach eshitganlarimni xayolan bir joyga to'plab yuragimga mo'raladim sen dedim men o'zimga o'zim Mr. rochesterdek otamning e'tiboriga tushding uning mehrini uyg'otding unga yoqaman deb tasavvur qilding nimadir yoki kimdir bo'lishga tirishding yetar yengil taklaringdan uyal ikki ma'noli e'tibordan tilingga sig'may qolding nasl nasabli oqsuyak janoblarning barasi sen kabi oquvsiz g'o'r qizlarga achinganlardan yaxshi munosabatda bo'lishadi sen uni boshqacha tushunding o'zimga o'zim hukm chiqardim eshit hukm o'qilmoqda jener ertaga ko'zgu oldida turib qo'lingga qalam olib o'z suratingni chizasan keyin fil suyagidan yasalgan plastinkani olasan va eng maftunkor chehrali qizning suratini chizasan bu portretning ostiga navquron blansh oqsuyak xonim deb yozib qo'yasan agar yana qachondir sen mister rochester menga yaxshi munosabatda degan fikr bilan o'zingni chalg'atadigan bo'lsang mana shu ikki suratni chiqarib qarshingga qo'yasan xuddi shunday qilaman dedim men o'zimga bir qarorga kelgach asta sekin tinchlanib uxlab qoldim men so'zimda turdim bir ikki soat orasida qalam bilan o'zimning suratimning qoralamasini qog'ozga ke muhrladim keyin 2 hafta hafsala bilan ishlab blansh ingrining fil suyagidan qiyofasini yaratdim u juda latofatli edi yaxshilikka yo'naltirilgan intizomga asoslangan bu tadbirning shifobaxsh xususiyati hademay o'z so'zini aytdi ruhiy holatim anchayin yaxshilandi endi sodir bo'ladigan har qanday voqeami yoki uchrashuvni bosiq vazminlik bilan qarshilashga tayyor edim avvallari shunday hol ro'y berganda men nafaqat hovurimni bosishga ojiz edim balki uni ichimda tutturishga ham qodir emasdim o'tgan hafta mister rochesterdan hech qanday xabar bo'lmadi oradan o'n kuncha vaqt o'tdi hamki uyga qaytmadi missis feyrfakning gapiga qaraganda agar u uizdan to'g'ri londonga o'tib ketgan bo'lsa ham ajablanmas ekan undan kontinentga o'tib keyin torinfilga qaytish ehtimoli ham bor ekan bu uning birinchi marta kutilmaganda o'z mulkini tashlab ketishi emasdi bunday hollar ko'p bor takrorlangan missis feyrfakga o'xshaganlar bunga ko'nikib ham qolishgan bu gap so'zlarni eshitib muzlab qoldim yuragim go'yoki urushdan to'xtab qolgandek edi tushkunlik tubiga tushib ketishimga sal qoldi ammo o'zimga o'zim joriy etgan qoidalarni esga olib tezda o'zimni qo'lga oldim shu asno o'zimdan o'zim uzum hayratlandim sababi oniy esankirash menda uzoq davom etmadi og'ib borayotgan ruhiy vaziyatni darhol tiklashga muvaffaq bo'ldim mister rochester hayotimda muhim o'rin tutishi haqidagi o'ylarni xayolimdan quvdim lekin men mutilek mushohadasi bilan o'zimni bo'ysundirmadim mister rochesterning mana 2 haftadirki qorasi ko'rinmas shu kunlarda missis ferfakga pochta orqali maktub keldi xo'jayindan dedi u konvertni qo'lida aylantirib qararkan endi nihoyat shu yaqin orada uyga qaytadimi yo'qmi uzil kesil ma'lumotga ega bo'lamiz u konvertning muhrini buzdi va uni o'qishga tushdi men kofe ichishda davom etdim kofe qaynoqqina shundan bo'lsa kerak yonoqlarimga qizillik yugurdi lekin qo'lim beixtiyor qaltirab idishdagi kofening yarmini to'kib yuborganim kofening qaynoqligi bilan bog'liq emasdi chamamda shu paytga qadar bir ovloqda alohida yashab kelayotganimizdan xo'rsinardik endi boshqacha bo'ladi nazarimda ishning ko'pligidan o'tirishga fursatimiz bo'lmaydi endi ma'lum bir muddat shunday bo'ladi dedi missis fefax hali ham xo'jayindan kelgan maktubdan ko'zini uzmay mister rochester haliveri qaytmaydi shekilli aksincha tez qaytadi uch kun deb yozibdi maktubida ya'ni keladigan payshanba kuni u xudo xohlasa shu yerda bo'ladi boz ustiga bir o'zi kelmaydi uning bilan birga juda ko'p taniqli kishilar tashrif buyurishadi xudo shohid lizdan ko'p ke mehmon kelishi kutilyapti u hamma yoqni supurib sidirib sarishtayu saranjon qilish kerakligi haqida yozibdi kutubxona va mehmonxonani alohida tilga olgan oshxonaga qo'shimcha dastyorlarni yollashga ko'rsatma beribdi ularni milkodagi mehmonxonadan yoki qaydan bo'lsa ham topish kerakligini uqtirgan erkak va ayol mehmonlarning barisi o'zlarining xos xizmatkorlari bilan kelishadi shundan bilingki bu yerni odam bosib ketadi missis fef apil tapil nonushtani qilgan da tozalash ishlarini tezroq boshlash uchun shoshgancha ketdi bu uch kun u taxmin qilganidek xizmatkorlarning qo'li qo'liga tegmadi men shu paytga qadar tolinfidagi barcha xonalarga g'aroyib tarzda tartib berilgan hamma narsa joy cay joyiga cay qo'yilgan deb o'ylab adashgan ekanman 3 kunga yollangan xizmatkorlar kelgach buni anglab yetdim shunaqangi yuv yuv supur supur art art, art boshlanib ketdiki qamrovidan boshing aylanib ketardi bunaqa yumushlarni men avval ko'rmagandim bundan keyin ham ko'rmasam kerak adil tartib uchun boshlangan mana shu tartibsizliklar oralab yugurgilab yurardi aftidan uning tozalash yumushlari va kutilayotgan mehmonlarning tashrifidan bosh osmonda edi u safiydan liboslarini bir boshdan qayta ko'rib chiqishni talab qildi ularni shamollatib keyin boshqatdan dazmollashi kerakligini aytdi adel o'zi hech ish qilmasdi xonalar bo'ylab yurardi Mrs. Fairfax meni ham tozalash ishlariga jalb qilgani sabab uni darsdan ozod qilgandim endi mana uzun kun omborxona va oshxonada timizklandim bunda men kremlar har xil fransuzcha pishiriqlar tayyorlashni o'rgandim taomlarni antiqa tarzda bezash san'atini o'rgandim mehmonlarning tashrifi payshanba kechki taom oldidan kutilayotgandi men ularning tashrifiga tayyorgarlik ishlari bilan band edim behuda o'y va orzularga berilishga vaqtim yo'q men ham boshqalardek foydali yumush bilan band edim Doğru, vaxta vaxta va adeldan ham ortiqroq hayajonlanardim to'g'ri vaqti vaqti bilan yuragimni nimadir siqardi ko'tarinki kayfiyatim birdan tushib ketardi o'zim istamagan holda nimadir meni g'amgin qilib qo'yardi qandaydir shubha va gumonlar girdobiga tushib qolardim ular meni alohida bir kuch bilan o'ziga tortardi uchinchi qavatga chiqadigan zina eshigi ochilib greys pul chiqdi odatda u kunda bor yo'g'i bir marta pastga tushardi Oqatlanib, olov oldida o'tirib tamak tutatar keyin o'z bo'lmasiga qaytib ketardi doimo birga olib yuradigani u zormandasini ham olib ketardi aftidanu o'sha suyuqlikdan ichib dard va istiroblar yukini ko'tarib kelardi axir osonmi sutkaning bir soatinigina greys pastda hamma bilan birga o'tkazar qolgan vaqti yana o'sha yuqoridagi g'urbotxonada o'tardi qizig'i shundaki bu uydagilar uning odatlariga e'tiborsiz edi o'xshovsiz kulgisidan ham ajablanmasdi bir gal tasodifan lin bilan yordamchi qizlardan birining suhbatini eshitib qoldim aftidan gap greys haqida borardi linn nima deb so'raganini eshitmadim-ku, ammo yollanma yordamchi qizning gapini eshitdim yaxshi mosh to'lasa kerakda agar shunga chidab kelyotgan bo'lsa ha albatta javob qildi lin qanidi men ham shunaqa maosh olsam bu degani maoshim oz deyayotganim yo'q torinfia bu masalada muammo yo'q ammo ana shu qoniqarli maoshim u oladigan oylikning 5 beshdan biriga teng unga yaxshi to'lashadi u har uch oyda mekod bankiga borib keladi agar bu yerdan bo'shab ketsa jamg'armas hisobidan zoriqmay yashashi mumkin ammo ketishni xayoliga ham keltirmaydi shu yerga o'rganib qolgan ha darvoqi u hali qirqqa ham to'lmagan bardam baquvvat har qanday ish unga cho't emas hali nafaqaga chiqishga ancha bor u o'z ishini qoyil qilib qo'ysa kerakda so'radi yordamchi qiz ha o'zidan nima talab qilinishini u yaxshi biladi ha deb o'rgatish shart emas ko'p ma'noli qilib javob qaytardi lin har qanday kishi ham hattoki katta pul evazigada u qilayotgan ishni qilmagan bo'lardi bu turgan gap uni ma'qulladi yordamchi qiz qiz so'zini davom ettirmoqchi edi ammo linning ko'zi menga tushib suhbatdoshining biqiniga turtdi u darhol jim bo'ldi u buni bilmaydimi deyarli shivirlab so'radi yordamchi xotin lin boshini sarak sarak qildi shu bilan gap so'z barham topdi ularning suhbatida anglaganim torrinfieldda men bilmaydigan bir sir bor bo'lib uni bilish imkoniyati yoki huquqiga ega emasdim to'g'rirog'i bundan chetlashtirilgandim kutilgan kun keldi payshanba barcha ishlar bir kun oldin bajarib bo'lindi gilamlar to'shaldi pardalar osildi kravatlarga yopinchiq va choyshablar to'shaldi yuvinish xonasiga kerakli narsalar qo'yildi mebellarda zarracha ham chang qolmadi guldastalar vazalarga o'rnatildi bir so'z bilan aytganda Torinfield yashnab ketdi bahorning bahava qisqa kunlaridan biri martni oxiri edi tashqarida aprel eshik qoqib turardi kun halitdan issiq hattoki kechki payt ham havo iliq edi men ochiq darsxonaning derazasi oldida o'z ishim bilan mashg'ul bo'lib turardim negadir mehmonlardan hali ham darak yo'q dedi missis ferfak xonaga bosh suqib o'zining yurganda shitirlaydigan atlas ko'ylagida yaxshiyam taomni mister rochester aytgan muddatdan bir soat keyinga kechiktirgan ekanman axir soat oltiga yaqinlashyapti şey jonni darvozaga chiqardim u yerdan yo'li uzoqdan ko'rinib turadi u derazaga yaqin keldi ana davom etdi u ha jon yangilik bormi ular kelishyapti şey xonim javob bo'ldi u yoqdan taxminan o'n daqiqadan keyin shu yerda bo'lishadi adel o'zini derazaga urdi men ham unga ergashdim ammo o'zimni ko'rsatmaslikka harakat qildim parda ortida shunday turdimki tashqarini ko'rib turganimni hech kim sezmasdi to'rt nafar suvoriyning qorasi ko'rindi ularning ortidan ikkita usta ochiq kareta kelardi karetalar uzra nafis parda va patlar shamolda pirillab turardi otliqlarning ikkitasi xushbichim yosh yigitlar ularning safida uchinchi bo'lib o'zining qora chopqor otida mister rochester va u bilan yonma yon oldita pilot chopib kelardi u bilan baravar binafsharang amazon ko'ylak yerga tegay tegay deb turgan de etaklari shamolda hilpirayotgan bir xonim kelardi shamolda taxlami to'zilgan soch tolalari yelkasiga yoyilib tushgandi hammadan oldinda pilot yugurib kelardi miss ingrim quvonib ketdi missis ferfak va mehmonlarni qarshilash uchun pastga bildiradi kareta yo'ldagi qayrilishdan burilib zumda uyning burchagida paydo bo'ldi men uni ko'zdan qochirib qo'ydim adel pastga tushaman deb tixirlik qila boshladi uni tizzamga olib tushuntirishga kirishdim nima ham derdim unga miss ingrimga ishora qilib bu xonimning ko'ziga hozir ham keyin ham ko'rinmaslikka harakat qilish lozimligini aytdim oyoqlari ostida o'ralashmaslikni maslahat berdim uni ranjitib qo'ysa mister rochesterning jahli chiqishi mumkinligini singdirdim buni eshitib turgan gapki u yig'ladi biroq men yuzimga jiddiy tus berganimni ko'rib ko'z yoshlarini artib jim yurishga ko'ndi zaldan quvniq shovqin tovushi eshitildi erkaklar ohista so'zlashardi ayollarning gap so'zlari bir biriga uyg'un holda taralardi barcha tovushlarni torinfield hol xo'jayinining uncha baland bo'lmagan ammo jarangdor ovozi bosib turardi o'zining muhtaram aslzoda mehmonlari bilan ko'rishib so'rashardi keyin zinapoyada etagi uzun va keng ko'ylakning yurganda ishqalanib chiqaradigan tovush quloqqa chalindi yo'lakdan shaftdan qadam tovushlari ohista kulgi va jonli g'o'ng'ir gongir gap so'zlar taraldi ular ust boshlarini almashtirishayapti, şey dedi adel u har bitta tovushni e'tibor bilan eshitib turardi keyin xo'rsingan kabi chuqur nafas olib dedi oyimning oldiga mehmonlar kelsa men ular bilan hamma yoqqa borardim mehmonxonaga ham ularning shaxsiy xonalariga ham kirardim xonimlarni oq sochlari qayta kiyintirib sochlarini tarayotganini ko'p bor ko'rganman bu juda qiziq qarab tursang o'zing ham o'rganasan qorning och emasmi adel albatta ochiqdim madmazil 5-6 soatdan beri tuz ham totganim yo'qku hali xonimlar o'z xonalarida yumushlari bilan band fursatdan foydalanib men pastga tushib senga ulbul yegulik olib kelaman xonadan sirg'alib chiqib to'g'ri oshxonaga yeltadigan zinapoya tomonga o'tdim undan oshxonaga tushdim odamlarning qo'li qo'liga tegmas qizib ketgan tanalarida chidab bo'lmas issiq havo ufrib turardi nihoyat omborxonaga ham yetib bordim u yerdan qovurilgan tovuq va oq bug'doy noni bir necha bo'lak shirinlik bir juftdan tarelka va sanchqa olib ortimga qaytdim men yo'lakka kirib ortimdan qora eshikni yopmoqchi bo'lib turgandim birdan gungur gungur tovushlar kuchayib joyimda to'xtab qoldim bu tovushlar mehmonxonimlar tayyor bo'lib xonalarini tark etishga tayyor ekanliklaridan dalolat edi sinfxonamizga borishim uchun ularning xonalari yonidan o'tishim kerak edi kutilmagan bir paytda xonalaridan chiqib qolishlari ehtimoldan xoli emasdi qo'limdagi ashqol doshqallar bilan ularga ro'baro kelgim kelmadi shundan yo'lakning o'zim turgan burchagida qoldim bunda deraza bo'lmagani bois kunduzlari ham nim qorong'i bo'lardi hozir deyarli zulmatga chulg'angan quyosh botgan payt edi va nihoyat mehmonlar xonalaridan birin ketin chiqishdi har biri betashvish quvnoq kayfiyatda edi ularning bashang ko'ylaklari nim qorong'ulikda yana ham yaltirardi hademay ular yo'lakning narigi tomonida to'planishdi jonli xush handon gap so'zlari qulog'imga chalinib turdi keyin ular birga birga zinapoyadan pastki qavatga tushib ketishdi yengil qadamlar bilan tovush chiqarmay borishardi shu holatda tepalikdan enib tushayotgan tumanga o'xshashardi sinfxonaga kirayotib adel eshik tirqishidan mo'ralab qarab turganini ko'rdim naqadar go'zal shavq bilan so'zladi u inglizchalab ularning safida bo'lishni qanchalik xohlayotganimni bilsangiz edi nima deb o'ylaysiz kechki ovqatdan keyin mister rochester bizga odam yuborarmikin yo'q bizni yo'qlaydi deb o'ylamayman bizsiz ham uning tashvishi boshidan oshib yotibdi buguncha bu xonimlar bilan ko'rishishni esingdan chiqar ehtimol ertaga shunaqa imkoniyat bo'lar mana ovqating u haqiqatdan ham ochiqqan ekan shuning uchun ham tovuq go'shti va shirinliklar bir muddat uni chalg'itdi yaxshiyam yegulikning tashvishini qilgan ekanman aks holda bu talato'pda safiy adel va o'zimga taomdan ulush ajratgandim bu kech ovqatsiz ekanmiz. pastda ish qaynab yotibdi biz hech kimning yodida yo'qmiz mehmonlarga soat 9 da ham taom tortildi soat 10 da ham dasyorlar hali ham qo'llarida patnis va kofe idishlar bilan chopib yurishardi men adelning bugun kechroq yotmoqchi ekani haqidagi iltimosini ma'qulladim sababi uning vaj korsonlari rad qilib bo'lmaydigan haqiqat edi u menga pasta toki mehmonlar eshiklarini taraqlatib ochib yopib u yoqdan bu yoqqa yurib turar ekan, uxlay olmasligini arz qildi undan tashqari Mr. rochester albatta uni yo'qlab qolishi mumkinligini shundan kiyinib tayyor bo'lib tursa ma'qul bo'lishini ta'kidladi shundan o'zim ham umidvor bo'lganim bois bu vajini qabul qildim adelga ertak aytib berdim keyin uni yetaklab yo'lakka chiqdim zalda chiroq yoqib qo'yilgan hamma yoq yorug' <laughs> edi Qizaloq qizaloqqa zinapoyaning panjaralari o'sha xizmatkorlarning kirib chiqishlarini tomosha qilish xush yoqardi ushu tomosha bilan bir muddat mashg'ul bo'ldi vaqt ancha kech bo'lganida mehmonxonadan musiqa tovushi taralardi xizmatkorlar royalni o'sha xonaga ko'chirishgandi biz adel bilan sizlarning eng yuqori pilla poyasida o'tirib musiqa tingladik shu payt royal ohangiga moslanib kimdir qo'shiq boshladi kuylayotgan kishi xonimlardan biri bo'lib ovozi yoqimli edi soladan keyin duet undan keyin quvnoq bir ashulaga navbat berildi o'rtada kechgan qisqa tanaffus paytida qulog'imizga mehmonlarning shovqini eshitilib turdi men e'tibor bilan ularni tinglarkanman bexos o'zimni ayb ish ustida ushlab olgandek bo'ldim haqiqatdan ham mana shu tovushlar orasidan mister rochesterning ovozini ajratish ajratishpayi edim ular nima haqida gapirayotganliklarini bilish ishtiyoqida har bitta so'zni o'tkazib yubormaslikka tirishardim va nihoyat men uning ovozini ajratib oldim qulog'imni teng qilib ularning muloqotlaridan biron bir ma'no o'qishga harakat qildim soat o'n birga bong urdi qarasam adel boshini yelkamga qo'yib qovoqlarini ko'tara olmay qolibdi uni ko'tarib to'shagiga yotqizdim pastdagi xonimlar va janoblar soat birga borib o'z xonalariga tarqalishdi ertasi kuni ham mehmonlar vaqtlarini juda ko'ngilli o'tkazishdi ular shu joyning tabiati manzaralaridan bahramand bo'lish maqsadida qo'shni hududlar bo'ylab sayr sayohat uyushtirishdi erta sahardan ba'zilari otda qolganlari aravada sayohatga otlanishdi men ularning jo'nab ketganlarini ham qaytib kelganlarini ham ko'rdim miss ingrim xuddi kechagidek xonimlar orasida tanho suvoriylar safida edi mister rochester u bilan yonma yon ot choptirib borardi har ikkisi boshqa hamrohlaridan anchayin o'zib ketishdi bu holni deraza yonida men bilan turgan mister feyr faksga ko'rsatdim siz mister rochester u bilan aylanishni xohlamasa kerak degandingiz pisanda de qilgan bo'ldim men qarang xo'jayin boshqa xonimlar qolib unga alohida iltifot ko'rsatayapti ha adashganga o'xshayman u shubhasiz shu xonimni yoqtiradi shekilli uchi davom etdim men qarang boshini unga egayapti qulog'iga bir nima dedi qiziq o'zlari tanho bo'lsa begona quloq yo'q bunday bundaychog' pichirlashilmaydiku uning yuziga bir boqqim kelyapti hali hech ham yaqindan ko'rganim yo'q bugun kechqurun siz uni ko'rasiz javob qildi Mrs. Fairfax. Mr. rochesterga adel xonimlar bilan tanishishni xohlayotganini shipshitib qo'ydim u bo'lsa shundaymi Mayl miss eyrga e ayting bu kech kechki ovqatdan so'ng adelni boshlab kelsin dedi rahmat lekin amin man ki u bu gapni odob yuzasidan aytgan bo'lsa kerak adelni men boshlab borishim shartmas dedim men men bu haqda xo'jayinga aytdim bunaqa davralarga o'rganmaganingizni g'irt begona notanish odamlarning orasiga kirishga hushingiz yo'qligini eslatdim u bo'lsa o'ziga xos bo'lgan keskin ohangda bema'nilik dedi keyin qo'shimcha qildi agar misser tixirlik qilsa bu mening xohishim ekanini ayting Mabodo shu hamkor qilmasa o'zim borib yetaklab kelaman yo'q men unga tashvish tug'dirmoqchi emasman dedim men boshqa ilojim yo'q ekan boraman majburiyat yuzasidan boraman lekin siz ham o'sha yerda bo'lasizmi missis firfo yo'q men xo'jayindan javob so'ragandim ruxsat berdi agar xohlasangiz men sizga o'ng'aysiz vaziyatlarda ko'pning nazaridan qochish yo'llarini o'rgataman bilsangiz bu juda og'ir ish hammadan oldin mehmonxonaga borasiz xonimlar stol atrofidan joy ola boshlagan chog' bir burchakdan o'zingizga joy tanlaysiz keyin janoblar kirib kelishadi mister rochester sizni ko'rib shu yerda ekaningizga amin bo'ladi shundan keyin siz bilan birovning ishi bo'lmaydi ko'zlarini shamg'alat qilib asta chiqib ketasiz ehtimol ikki uch hafta o'tib bundan ko'p emas pasxa ta'tili o'tgach yaqindagina milkodan parlamentga saylangan ser jorjlin londonga qaytadi adashmasam mister ruchester ham u bilan birga ketadi u avvallar buncha ko'p ushlanmasdi torinfieldda hayronman men aytilgan fursat ya'ni tarbiyamdagi qizaloqni boshlab mehmonlar huzuriga boradigan vaqtimni sabrsizlik bilan kutdim xonimlar bilan tanishish imkoniyati berilganini eshitib adel kun bo'yi hayajonlanib yurdi safiya uni marosimbobp qilib kiyintira ki boshlagan chog'da biroz hovuri bosilib tinchlandi bu jarayon uni butkul qamrab olgandi nihoyat uning sochlari tartibga solindi va uzun uzun sulliq taralgan kokillari yelkasi uzra yoyilib yotardi pushtirang atlas ko'ylagini kiygan qizaloq tantanavor jiddiy ko'rinish oldi ammo unga o'z boshini marosimga qadar ehtiyot qilishini eslatishga to'g'ri keldi u o'zining kichkina kursisiga o'tirib toki ta men tayyor bo'lmagunimcha qo'zg'almay o'tirishga va'da berdi mening tayyor bo'lishimga ko'p vaqt kerak bo'lmadi o'zimning eng yaxshi kiyimlarimni tezgina egnimga yilib, tez tez sochimni tartibga soldim bisotimdagi yagona taqinchog'imni taqib adel bilan pastga yo'l oldik baxtimga mehmonxonaga boshqa yo'l ham bor edi uhar tugul oshxonaning yonidan o'tishimizga hojat qoldirmadi mehmonxona bo'm bo'sh hali hech kim kirmagandi adel esa hali uchrashuv ta'sirida men ko'rsatgan kursida jimgina o'tirib o'zining yulduzli onini kutardi men derazaning rafidan joy oldim qo'limga jovondan bir kitobni olib uning zamiriga chuqur sho'ng'ishga tutindim adel kursini mening yonimga ko'chirdi bir muddatdan so'ng u mening tizzamdan tutdi nima gap adel mana shu ajoyib kunlardan birini olsam maylimi madmazel ku'ylagimga qadamoqchiman sen o'z boshingga keragidan ortiq e'tibor qilyapsan adel mayli gullardan birini olaqol guldondan bir dona atirgulni olib unga tutqazdim u bo'lsa belbog'iga taxdi keyin behad minnatdorlik va qoniqish bilan yengil tin oldi men kulgimni ko'rsatmaslik uchun o'girilib oldim stullar joyidan siljitilgandek tovushlar eshitildi deraza pardalari ikki tomonga surib ochildi qarshimda uzun stol va unda did bilan tuzatilgan dasturxon chiroqning yorug'ida porlab turgan kumush qoshiqlar belur idishlarga ko'zim tushdi eshik oldida bir necha xonimlar paydo bo'lishdi va birin ketin ichkariga qadam bosishdi ular 8 nafar edilar ammo mehmonxonaga bir paytda kirib kelishganidan ko'pchilik tek tuyuldi ularning ba'zilari bo'ychan, ba'zilari oppoq ust boshda xonimlarning jimjimador ko'ylaklari juda po'rim sohibiga alohida ulug'vorlik baxsh etardi men o'rnimdan turib ularga yengilgina ta'zim bajo qildim ba'zilari javoban bosh qimirlatib qo'yishdi qolganlari shunchaki bir qarab qo'yish bilan kifoyalanishdi ular xona bo'ylab yoyilib ketishdi yengil harakatlari yurish turishlari bir gala qushlarning ko'kdagi parvozini eslatardi ba'zi birlari divanga o'tirib olishdi ayrimlari stolga muk tushib gul va kitoblarni ko'zdan kechira boshlashdi yana bir qismi kaminning oldida to'planishdi birontasi ham gapirganda ovozini baland qo'ymas o'zlari odatlangan past ovozda ammo ifodali tarzda gaplashishardi keyinchalik men ularning har birini nomma nom bildim shuning uchun bundan keyin ularni nomlari bilan atayman birinchidan bu yerda Mrs. Ashton va uning ikki nafar qizi ishtirok etishardi aftidan yoshligida Mrs. Ashton o'ta go'zal bo'lgan hozirda ham shuning nuqsi saqlanib qolgandi uning to'ng'ich qizi Emmy past bo'yli nozikkina qomati va xatti harakatlarida o'jarlik singari bolalarcha sifatlar saqlanib qolgan bo'lib mana shu narsa ko'pchilikning e'tiborini o'ziga jalb etardi ikkinchi qizi luiza Balan boyli, ingil, yedik, dar, Muhteşem, şancan, birgen, baland bo'yli xushbujum qiz edi yuzi ham yoqimtoygina ikki opa singil ikki dona nozik gulni eslatardi Lady lin yirik qomatdar xonim 40larda, muhtasham shanjan atlas ko'ylakda turqiga takabburona tus bergan boshini baland ko'tarib yurardi uning zangori pat va qimmatbaho toshlar bilan bezalgan sochlari yanada tim ko'rinardi polkovnikning rafiqasi Den xonim unchalik ajralib turadigan jihatga ega emasdi ammo boshqalardan ko'ra ko'proq oqsiyoqlarga mansub edi nazarimda bu uning tabiatida tabiiy ravishda barq urib turardi uning qomati kelishgan oqish nozik chehrasi va sariq sochlari shundan dalolat edi lekin aytishim joiz bularning barisi bir tarafu nazokat bobida nazarimda beva ledi ingrem va uning qizlari Blanche va meriga teng keladigani yo'q har uchchalasi bo'yicha ulug'vor ko'rinishga ega edi beva qirqlardan oshgan xushbichim qomati a'lo darajada saqlangan tim qora sochlariga xaloq oralamagandi uni ko'rgan kishilar yoshidan qatti nazar ko'zini qamashtiradigan darajada de go'zal deb hisoblaydi bu bor gap u haqiqatdan ham shunaqa ammo faqat tashqi tomondan uning qiyofasida o'zini tutishida sinchko kishilar kibr borligini takabburga to'la ekanini ilg'ashadi rimcha burni va bo'yni bilan birikib ketgan qo'sh iyagi takabburligi uning nafaqat yuz tuzilishiga salbiy ta'sir etibgina qolmay uni yer parchin qila boshlaganidan dalolat edi iyagi hatto yasama degan tasavvur uyg'otardi kishida ko'z qarashlari sovuq va shafqatsiz Mrs. Ingram nimasi no bilandir menga misridni eslatdi u ham xuddi shu xonim kabi so'zlari tishlarining orasidan sizib chiqardi ohista gapirar nutqi dabdaba, keskin o'ziga ishonch bilan gapirardi xonimning egnida qizil baxmal ko'ylak boshida esa hind tepagidan to'qilgan ro'molni tashlab olgandi bu unga qandaydir shohona qiyofa berib turardi blanjh va merining bo'ylari barobar bir juft oqqayin okay, kabi sarqqoma dedilar meri ozg'inroq ko'rinar blanjhning tana tuzilishi diananikiga o'xshab ketardi men uni alohida bir qiziqish bilan kuzatdim albatta avvalo uning tashqi ko'rinishi Mrs. missis ferfakning tarifu tasnifiga mos keladimi yo'qmi shuni tekshirdim o'zim tasodifan chizgan suratga o'xshaydimi yo'qmi qiyoslab qaradim shuningdek mister rochesterga munosibmi ma, yo'qmi ma, mana shu jihatiga alohida e'tibor qaratdim bildimki u men chizgan rasmga to'la to'kis o'xsharkan missis ferfakning gaplari ham o'z tasdig'ini topdi yelkalari sarbotiq nafis bo'yin ko'zlari va kokillari tim qora uning yuz tuzilishi xuddi onasinikidek farqi faqat uning yosh ekanida şey edi xuddi o'sha tor peshana kibr anqib turgan yuz o'sha g'uror to'g'ri uning mag'rurligi sal boshqacha kishini o'zidan bezdiradigan emasdi missis ingrem kezi kelganda kulardi ammo istehzoli kebr bilan jiyirilgan lablarida ham ana shu qusur aks etib turardi meri esa tamoman boshqacha blanshdan muloyimligi bilan ajralib turardi uning yuzi ham anchayin yoqimtoy terisining rangi ham oq edi biroq merida cho'shqinlik yetishmasdi Yuzda ham biron bir ifodani ilg'ab bo'lmas ko'zlari yonib turmasdi nazarimda uning arzirli aytar so'zi yo'q ko'rshada o'tirgancha o'sha yerda qotib qolgan haykalning xuddi o'zi edi har ikki opa singil oppoq kiyimda edilar xo'sh mana shu kaba kuzatuvlarimdan keyin men miss Ingramni Mr. rochesterga munosib rafiqa bo'la oladi degan xulosaga keldimmi yo'q men hali ham bunday deya olmasdim axir unga qanaqa xotin yoqishini bilmasdimda mobodo unga xotin kishining ulug'vorligi ma'qul bo'lsa miss ingremda bu narsa keragidan ham ortiq edi shuning barobarida u iqtidorli hayotni sevadigan qiz erkak zoti borki unga maftun hattoki mister rochester ham uning asiri ekaniga o'zim guvoh bo'lganman ikkisini birga ko'rsam bas eng so'nggi shubhalarimdan forih bo'lardim adel xonimlar bu xonaga kirishlari bilan o'rnidan turib mehmonlarni qarshiladi hurmat ko'rsatib salomlashdi salom xonimlar miss ingrem unga masxaramuz qarab kuldi qarang qo'g'irchoqning o'zginasi ledi linn o'zicha taxmin qildi bu mister rochesterning vasiyligidagi qizaloq bo'lsa kerak missis me, dent mehr bilan uning qo'lidan tutib yuzidan o'pib qo'ydi luiza va emmi eshtonlar zavqlanishdi qanday ajoyib qizcha keyin ular adelni huzurlariga chaqirishdi adel ularning o'rtasida o'tirib goh fransuzchalab birda inglizchani buzib talaffuz qilgan holda gapirib turdi qizaloq nafaqat yosh xonimlarning balki missis eshton va ledi lilning ham e'tiborini qozondi shundan bosh osmonda edi nihoyat kofe tarqatildi va erkaklar davriga kelib qo'shilishdi bir chekkada de o'tirardim derazaning pardasi qisman meni yashirib turardi ichkariga erkaklar kirgach bu guruh alohida taassurot uyg'otdi ularning barchasi qora rangli ust boshda edilar aksari bo'ychang ayrimlari yosh edi genri va frederik lin maqom kiyimda polkovnik dint harbiy xizmatdagi taniqli shaxs mister eshton okrug sudyasi hurmat va e'tiborga ega kishi sochlari oqarib ketganiga qaramay soqol va mo'ylovi qop qora lord ingrim xuddiki singillari kabi bo'ychang xushbuchim yigit faqat loqayd lavaygan edi uning bor sifati bo'yiga urib ketgandi jo'shqinligi qiziqqonligi hattoki aqli ham ammo Mr. Rochester qani aytgancha u oxirida kirdi men eshik tomonga men ham uni ko'rib turardim bor diqqat e'tiborimni to'qib turgan narsamga qaratishga tirishardim faqat shu haqda o'ylashga harakat qilardim qo'limdagi kumush ilmoqli dastgoh va tizzamdagi ipak iplargagina qarardim biroq har qancha qilmay ko'z oldimdan uning siymosi ketmas oxirgi uchrashuvimizni o'ylamay olmasdim. unga o'zi aytgani kabi muhim bir masalada yordam bergan chog'im u qo'limni kaftida ushlab ko'zlari bilan meni kuzatib hayajonga tushgan payti kechinmalarimiz qorishib ketdi bu daqiqalar <laughs> bizni yaqinlashtirdi o'shandan beri nimalar <laughs> bo'ldi o'rtamizga <laughs> nima tushdi nima sababdan biz buncha uzoqlashib ketdik u yonimga kelib men bilan gaplashishini kutmagandim shuning uchun menga qiyo ham boqmay xonaning boshqa bir tomonida xonimlar bilan gaplasha boshlaganiga taajjublanmadim uning diqqat e'tibori boshqa xonimlar bilan band ekani bois unga o'g'rincha ko'z tashladim kutilmaganda nigohlarimiz to'qnashdi ko'zlarim o'zimga bo'ysunmas unga qadalgancha turib qolgandim unga boqishning o'zi menga behad zavq berardi shuningdek qalbimda chidab bo'lmas og'riqni his etardim xuddi suvsab qovjirab borayotgan sayyoh holatida edim quduqning shundoqqina yonida turib undan suv icholmasdim zaharlanganini bilardim men uni mehmonlar bilan qiyosladim uning qarshisida lillarning yaltir yultir liboslari lord ingremning borligi va hattoki polkovnik denning harbiycha ko'rinishi to'g'risini aytsam bularning barisi mister rochesterning jozibatorligi va ichki qudrati qarshisida hech nima bo'lmay qolardi mening jamiki tuyg'ularim u tomonga intilib turardi tuyg'ularimni yashirib umidlarimni o'ldirib yashashga mahkum ekanimni bilaman men uni sevganchalik sevolmasligini hamisha yodda tutishim lozimligini ham anglayman xonaga erkaklar jamoasi kirib kelishi bilan xonimlar qushlar kabi chug'urlashib qolishdi gap so'zlari baland va quvnoq ohangda edi mister rochester eshtonlar bilan suhbatlashgach kamin tomonga chetlashdi endi u tanho qoldi blansh bir necha qadam tashlab uning ro'parasiga bordi nazarimda mister rochester siz bolalarni uncha xushlamasligingiz kerak to'g'ri uncha yoqtirmayman unda mana bu qo'g'irchoq qizaloqning tashvishini zimmangizga olishingizga sabab nima uadelga ishora qildi uni qayerdan topib oldingiz men uni topganim yo'q uni menga qoldirishdi işte. siz uni maktabga berganingiz ma'qul men bunday qila olmadim. maktablar juda qimmat biroq siz unga murabbiy yollagansiz men hali bu yerda bir ayolni ko'rdim ketib qoldi chamasi yo'q shu yerda ekan ana pardaning orqasida o'tiribdi turgan gapki unga mosh to'laysiz menimcha arzonga tushmayapti u natijada siz ikki kishini boqasiz men qo'rqdim to'g'risini aytsam men haqimdagi gap sabab u men tomonga bir qarab qo'yadi deb umid qildim shundan yana bir burchakka biqinib oldim ammo u boshini ham burmadi men bu haqda o'ylamagandim dedi u xotir oldiga ko'z tikib albatta siz erkaklar hech qachon tejamkorlik bilan hisoblashmaysizlar sog'lom fikr haqidaku gapirmasam ham bo'ladi mehi bilan menga bolalik chog'imiz kamida o'nlab murabbiyalar yollashgan ba'zilari juda yoqimsiz qolganlari o'ta o'quvsiz kulgili bo'lgan har biri o'ziga yarasha chidamsiz bo'lgan to'g'rimi oyi nimadir dedingmi azizam u savolini takrorladi oh mening shodligim murabbiyalar haqida menga eslatma birgina otini eshitsam asabim qo'ziydi uquvsizlik muntazam mashmashalar ishoning men ulardan ko'p jabr ko'rganman xudoga shukur qizlarim ulg'ayib shu azobdan xalos bo'ldim shu Mrs. dent enkayib taqvodor xonimning qulog'iga bir nima deb shuvirladi javobdan bildimki u davrada shu la'nati o'korning bir vakilasi ishtirok etayotganini shipshitgan ekan juda de yaxshi dedi taqvodor ledi umid qilamanki bu yerda bo'layotgan gap so'zlar uning foydasiga xizmat qiladi va ovozini bir parda pastlab qo'shimcha qildi men allaqachon unga e'tibor qaratdim axir men odamning yuziga qarab fikrini o'qiy olamanku uning chehrasiga boqib bu kasbga daxldor kishilarning bor kamchiliklaridan voqif bo'ldim u qanaqa kamchiliklar ekan madam ovozini baralla qo'yib so'radi mister rochester qanaqa kamchiliklar ekanini qulog'ingizga aytaman javob qaytardi u va boshini ma'noli tarzda qimirlatdi ungacha qiziqishim so'nib qolishi mumkin uni hoziroq qondirsam degandim blanshdan so'rang aytadi u mendan ko'ra sizga yaqinroq o uni menga yo'llamang oyi men bu qavmning bariga bitta so'z bilan ta'rif berishim mumkin ularga toqat qilib bo'lmaydi to'g'risi men ulardan jabr ko'rmaganman aksincha ko'plarini o'zim tuzlaganman teodor bilan birga miss uilson missis greys va madam juberlarni qancha qiynaganmiz teodor sen o'sha sho'x shodan damlarimizni eslaysanmi ha albatta yodimda javob qildi lord ingrem emmi eshton qizchalarga o'xshash ingichka ovozda biz ham luiza bilan murabbiyamizni rosa jig'iga tegardik lekin u juda mehribon xotin edi hamma narsani ichiga yutardi deb enagasini esladi endi hamma o'zining enegasi haqidagi xotiralarga beriladi dedi miss ingrim shundan qochish uchun men sizlarga mavzuni o'zgartirishni taklif qilaman Mr. rochester siz taklifimni quvvatlaysizmi ha xa, xonim barcha masalalarda sizni qo'llayman unda kelgusi ishlarni rejalashtirishni o'z qo'limga olaman senyor eduardo qo'shiq aytishga xohishingiz bormi donna biyanka agar siz ayt desangiz jon deb rozi bo'laman unda senyor mening podsholik farmonimni eshiting mening xohish istaklarimni amalga oshirish uchun o'pka va boshqa vokal a'zolaringizni tartibga keltiring miss ingri mag'rur qiyofada royal qarshisiga o'tirib o'zining qordek oppoq libosining taxlamlarini to'g'irlagan bo'ldida bir kuyning taqdimotini ijro etdi shu asno u gapirishda ham davom etdi oh hozirki yigitlar jonimga tegib ketgan dedi Blanche, royalda musiqiy asar parchalarini ijro etarkan otalari chizgan chiziqdan bir qadam ham chetga hatlay olmaydigan bechora jonzotlar onalarining ruxsatsiz yoki qo'riqchisiz o'sha chiziqqacha ham borish olmaydigan noshudlar bu kishilar o'zlarining bejirim qiyofalari oppoq bilaklari va kichkina oyoqlari bilan mashg'ul nahotki haqiqiy erkak uchun go'zallik muhim emasligini tushunishmasa go'yoki jozibadorlik ayolning nisbatan asosiy ustunligi qonuniy mulki va merosi emasdek xunuk ayol bu tabiatning haqorati erkaklardan faqat bir narsa talab etiladi shiddat va jurat mayli ularning shiori o' otishma va urush bo'la qolsin qolgan barchasi bema'nilik agar erkak bo'lganimda men ham shu yo'lni tutgan bo'lardim erga tegishga qaror qilganimda davom etdi u birpas tanaffus qilib garchi unga birov e'tiroz bildirmagan bo'lsa ham men o'zimga shundoq kishini tanlaymanki toki u men bilan bahslashmasin aksincha go'zallikka havasmand bo'lsin men tojimni unga boy bergim kelmaydi ustunlikni bo'lishishni xohlamayman istagim u faqat mening go'zalligimdan bahra olsin oynaga qarab o'ziga o'zi mahliyo bo'lmasin endi esa mister rohester kuylang men sizga jo'rovozlik qilaman bajonatil mana karsarning bir qo'shig'i karsanlarga munosabatim qanaqa ekanini bilasiz shuning uchun uni ijro eting astoydil endi asta ketsam bo'ladi degan qarorga keldim lekin qo'shiq ohanglari meni ushlanib qolishga majbur qildi missis fefaking aytganicha bor ekan haqiqatdan ham mister rochesterning ovozi qo'ng'iroqdek ekan darvoqa uning ovozida chuqur bas qudrati bo'lib qo'shiqqa alohida tuyg'u va ifoda baxsh eta olardi uning ovozi odamning yuragiga yetib borib ajib bir tarzda to'lqinlantirardi qo'shiqni oxirigacha tingladim u tugashi bilan o'zaro gap so'zlar boshlandi shunda men oradan asta sirg'alib chiqdimda o'z bo'lmam tomon yo'l oldim yon eshik shundoqqina yaqinimda edi undan yo'lakka chiqdim torgina bu yo'lak zalga olib borardi bir necha qadam tashlab poyabzalimning bog'ichi bo'shalib ketganini payqadim va uni bog'lash uchun zinapoya yonidagi gilamga cho'k tushdim shu lahza ortimdan oshxonaning eshigi ochildi undan bir erkak chiqdi men apil tapil o'rnimdan turdim va mister rochester bilan yuzma yuz keldim ahvolingiz qalay so'radi u juda yaxshi sir nega mehmonxonada menga yaqin kelib so'zlashmadingiz men ham unga aynan shu savolni bermoqchi edim biroq jur'at etmadim shuning uchun oddiygina qilib javob qaytardim sizni bezovta qilishga haddim sig'madi juda band edingiz sir men yo'g'imda nima ishlar bilan mashg'ul bo'ldingiz aytarli bir ish qilganim yo'q odatdagidek adel rangingizni oldirib qo'yibsiz nima bo'ldi sizni ko'rishim bilan angladim nimadir bo'lgan tinchlikmi hech gap yo'q sir siz o'sha kech meni suvga botirib shalobbo qilganingizda shamollab qolmadingizmish qilib? zarracha mehmonxonaga qayting elburutdan qochib qolayapsiz. men charchadim sir u bir muddat menga tikilib qoldi siz nimadan nimadandir ranjidingizmi so'radi u nimadan ayting menga yo'q xafa emasman men esam o'z fikrimda qolaman ozurdasiz ko'zingiz yoshga to'lib turibdi yana bir ikki og'iz gapdan keyin yig'lab yuborishdan ham toymaysiz ana ilk qatralar halitdan paydo bo'ldi yiltirayapti bittasi allaqachon uzilib chakkangizga dumalay boshladi vaqtim bemalol bo'lganida yoki biron bir g'iybatchi xizmatkor o'tib qolishidan bizni birga ko'rib qolishidan cho'chimaganimda bunga darhol aniqlik kiritgan bo'lardim nima bo'lganini o'zingiz so'zlab berardingiz sizni shunga majbur qilardim ammo buguncha sizga ruxsat beraman mayli lekin bir narsani esda tuting mening mehmonlarim toki shu yerda ekan har kech ularning davrasida bo'lishingizni istayman bu ham taklifim ham talabim iltimos buni e'tiborsiz qoldirmang endi esa boring Safiyaga ayting kelib hadelni olib ketsin xayrli tun mening u jim bo'ldi tilini tishladi va darhol ortiga qaytib ketdi kunlar torinfil holda shodlik va shovqinsuron bilan o'tardi shu o'yda kechirgan avvalgi uch oydan keskin farq qila boshladi unda hammayoq tinch hayot bir xil ovloqdagi turmushga o'xshardi bugunchi bugun bundan g'amlik butkul haydab yuborilgan mag'zun xotiralar ham quvib solingandek edi hamma yoqda jo'shqinlik harakatchang hayot hukm surardi bir paytlari hovullab yotgan yo'lakdan endi bemalol o'tib bo'lmasdi barcha xonalar endi gavjum har qadamda oqsonch va bashang kiyingan kamerdinerga yo'l qardingiz oshxona bufet katta zal hamma hammayoq odamlar bilan gavjum rejaga o'zgartirish kiritilgan birinchi kecha menga juda malol keldi hamma qanaqadir bir o'yin haqida gapirar men esa o'quvim bo'lmagani bois uning nima o'yin ekanini bilmasdim xizmatkorlarni chaqirib ovqatlanadigan stollar surildi shamlarning joyi o'zgartirildi stullar ark yonida boshqa bir yarim oy tarzida joylashtirildi Mr. rochester va boshqa janoblar ko'rsatmalar berib turishdi xonimlar zinapoyalardan goh yuqoriga goh pastga chiqib tushishar qo'ng'iroqlarcha rangi quloqqa chalinib turardi turgan gapki ular o'z oq sochlarini chaqirib o'z boshlari va ko'rinishlariga boshqacha tus berishardi missis fefakni taklif etib undan uyda ortiqcha qanaqa kiyim kechaklar borligi sahna bezagi uchun nimalar topish mumkinligini so'rabdi 3 qavatdagi xonalar va garderoblar ko'zdan kechirildi xizmatkorlar quchoq quchoq eski tuski narsalarni atlas kamzul ko'ylak va shunga o'xshash kiyimlarni pastga olib tushishdi ular saralanib mehmonxonaga olib borildi shu orada mister rochester yana xonimlarni huzuriga chorlab ulardan ba'zilarini o'z guruhiga tanlab oldi miss ingrim albatta mening yonimda bo'ladi shundan keyin u opa singil eshtenlar va missis dentni tanladi uning nigohi menga qadaldi tasodifan unga yaqin turib qolgandim to'g'rirog'i missis dentning yechilib ketgan blak bog'idagi tugmani qadashga qarashayotgandim siz o'yinda ishtirok etasizmi so'radi u men inkor ma'nosida boshimni chayqadim lekin aytganida turib olmasin tag'in deb cho'chib turardim yaxshiyam u bunday qilmadi o'z o'rnimga qaytishimga ruxsat berdi xo'jayin va uning guruhi parda ortiga o'tishdi qolgan jamoa polkovnik dedning ko'rsatmasi bilan yarim oy tarzida tartib berilgan ustunlardan joy olishdi janob eshton bir burchakda o'tirganimni ilg'ab meni o'z jamoalari safiga taklif qildi ammo ledi ingre bunga e'tiroz bildirdi yo'q ko'rmayapsizmi u hali juda g'o'r birozdan so'ng qo'ng'iroq jarangladi va parda ko'tarildi sahnaga ulug'vor miss ingrem chiqib keldi butkul oq libosda boshida uzun ro'mol va atirgullar bilan bezalgan gulchambar uning yonida mister rochester kelardi ular birga stolning yoniga kelib tiz cho'kishdi missis tent va luiza eshton xuddi shunday oq libosida orqaroqda turishardi Pantomima tarzidagi marosim sahnasi ijro etildi bu unashuv marosimi ekani anglanib turardi tomosha tugagach polkovnik dent va uning guruhi pichirlashib kengashib olishdi keyin polkovnik munosabatini bildirdi kelinchak mister rochester ta'zim baho keltirdi va parda yopildi tanaffus uzoq cho'zildi keyin yana parda ko'tarildi yana bir sahna ko'rinishi namoyish etildi to'pag'onlar jamoasi yana boshlarini qovushtirib olishdi biroq bu sahnada qaysi so'z ifoda etilganini topa olishmadi shunda polkovnik dent sahna asarini bo'z butun namoyish etishlarini so'radi va parda yana yopildi parda uchinchi marta ko'tarilib sahna to'liq ko'rsatildi Brightwell uel hamma baralla bir gapni takrorladi angliya qamoqxonasi Yashavor. polkovnik dentning chehrasi quvonchdan yorishib ketdi nihoyat jumboqning javobini topishdi biroz vaqt o'tib sahna ishtirokchilariga o'z boshlarini almashtirishga ruxsat berildi ular oshxonaga qaytishdi mister rochester miss ingremni tirsagidan ushlab kelar og'zidan bol tomib ijroni qoyilmaqom bo'lganini maqtab kelardi bilasizmi dedi blansh har ucchala obrazdan menga juda yoqqani oxirgisi bo'ldi u sal avvalroq tug'ilganingizdami sizdan katta guzallarda yo'ltasarlik qiladigan ko'rkam qaroqchi chiqqan bo'lardi mayli men kim bo'lmayin siz mening xotinimsiz shuni yodingizdan chiqarmang mana shu kishilarning guvohligida bir soat avval biz unashtirildik u qizarib ketdi keyin kulimsirab vaziyatdan chiqdi endi esa dent davom etdi mister rochester sizning navbatingiz yangi guruh chetlashgach Mr. rochester va qolgan mehmonlar ark ostidagi kursilarga o'tirishdi miss Ingram uning o'ng tomonidan joy oldi boshqalar ularning ikki tomonida o'tirishdi endi men aktyorlarga qaramay qo'ydim pardaning ochilishini ham avvalgidek ishtiyoq bilan kutmayotgandim e'tiborim butkul tomoshabinlarga qaratilgandi shu paytga qadar sahnaga tikilgan nigohim endi uzluksiz hakamlar safini kuzatardi polkovnik dent va uning jamoasi qaysi jumboqni tanladi qaysi jumlani ifoda etishmoqchi qizig'i qolmagandi ko'zimni uzmay tomoshabinlarning muzokaralarini tomosha qilardim ana mister rochester miss ingrem tomonga o'girildi miss ingrem esa unga boshini egib qulog'ini tutdi qora kokillari uning yelkalariga osilib tushdi yuzini siypalab turardi ularning shivirlashlarini eshitib turardim har bir harakatlarini nazardan qochirmasdim yo'q men uni rashk qilmasdim mening o'sha kez qalbimda kechgan og'riqni birgina shu so'z bilan ifodalab bo'lmaydi mes ingring rashkimga arzimasdi u shunchalar notovon ediki rashkimni qo'zg'ashga kuchi yetmasdi u juda kelishgan jonon ayol ammo samimiyatdan bebahra edi tashqi ko'rinishi raso o'qimishli biroq aqli butun emasdi har qanday suhbatdoshni tezgina o'zidan beztirib qo'yardi mehr shafqat hissi unga begona shuning barobarida nafosat va rostbo'ylik kabi fazilatlarga ham oshno emasdi o'zini shunday odamlar sirasida tutardiki bunday nusxalar o'zidan o'zgani xushlamaydi manfaati bo'lmasa qulayotgan odamning qo'lidan ushlamaydi u masalan kichkintoy adelga munosabati g'arazli edi agar qizaloq unga yaqin kelsa dilini og'ritadigan bir so'z bilan siylab uni o'zidan itarar ba'zida uni xonadan quvib ustidan kulib kalaka qilardi bu uyda mendan tashqari yana boshqa uni yurish turishini xatti harakatini gap so'zlarini ko'rib kuzatib turgan ko'zlar ham bor edi tinimsiz kuzatib ayyorona nazar solishardi ha to'g'ri topdingiz bo'lajak er mister rochesterning o'zi uni kuzatishlariga izn bergandi har gal miss ingrem mister rochesterning e'tiborini qozonish uchun tirishganini va qayta qayta mag'lub bo'layotganini ko'rib turardim har safar otgan o'qi nishonga tegmay xato ketayotganiga amin edim u bo'lsa o'qi nishonga bexato tekkan kishidek g'urur va g'alabasini bayram qilar ammo mana shu kibr havo uni borgan sari nishondan uzoqlashtirmoqda edi bularning guvohi bo'lish tiyiqsiz hayajon ichida o'zini o'zi tig'lash bilan teng edi kunlarning cool birida xo'jayinni nimadir bir ish bilan miloga chaqirib qolishdi kechgacha qaytmasligi ayon bo'ldi kun qoraya boshladi ayni shu palla kechki ovqat vaqti bo'lganidan xabar berib soat bong urdi bu o'z boshlarini almashtirib olish vaqti kelganidan darak berardi yonimda deraza rafiga suyanib o'tirgan kichkintoy adel birdan qichqirib yubordi ana mister rochester qaytdi men deraza osha pastga qaradim miss ingrem sapchib o'rnidan turib ketdi qolganlar ham nima ish bilan mashg'ul bo'lsalar to'xtadilar kareta yaqinlashib kelmoqda edi u nega bunaqa ekipajda qaytayapti dedi miss ingrem taajjublanib axir u otda edi ku. pilot ham unga ergashib ketgandi it qayoqda qoldi ekin uning zebo libosdagi ta'sirchan tanasi derazaga shu qadar yaqin keldiki men o'zimni bir chetga olishga bazor ulgurdim yiqilib tushishimga sal qoldi sabrsizligidan u avvaliga meni payqamadi ilg'aganidan so'ng yuziga nafratomos bir ifoda berib narigi derazaga tomon tamam yurdi kareta to'xtab kocher darvozaning qo'ng'irog'ini jiringlatdi undan yo'l kiyimidagi bashang bir kishi tushdi ammo u mister rochester emasdi notanish novcha aslzoda bir janob edi qanday beodoblik jazavaga tushdi miss ingrem yaramas maymun o'shqordi u adelga barmog'ini bigiz qilib deraza oldida turishga kim senga ruxsat berdi nimaga hammani besabab bezovta qilasan sen hammamizni aldading aldoqchi qiz u shu so'zlarni aytayotib menga yov qarash qildi miltig'ini adelga qaratib turgan bo'lsa ham nishonda xato qilmadi adelga ruxsat bergan men edim yo'lakdan qo'ng'ir qo'ng'ir tovushlar eshitildi shundan keyin notanish yo'lovchi endi uni mehmon deb atasak ham bo'ladi mehmonxonaga kirib keldi u ledi ingrimni bu uyning bosh bekasi deb o'yladi chamamdi unga egilib ta'zim qildi so'ng nazokat bilan so'zladi aftidan noqulay bir paytda kelib qolgandekman xonim dedi u bu yerdagi magzunlikdan mulzam bo'lib do'stim mister rochester ko'rinmaydi uyda emasmi ammo baribir men uzoqdan keldim va boshqa boradigan joyim yo'q shu vajdan u kelgunga qadar shu yerda kutib turishimga to'g'ri keladi nima deysiz janobning o'zini tutishi juda nazokatli edi uning shevasi meni lol qoldirdi ajnabiy emas biroq sof ingliz ham emasdi yoshiga kelsak mister rochester bilan tengqor edi o'ttiz va qirqning orasi yuz terisining rangi g'ayriodatiy tarzda qoramtir edi har nima bo'lganda ham bir qaragan kishida xushsurat erkak degan taassurot qoldirardi keyin sinchiklab qarasangiz qiyofasida kishining ko'nglini xira qiladigan nimadir borligini ilg'aysiz yuzi nozik shuning barobarida keragidan ortiq sust edi ko'zlari katta katta aytish mumkinki chiroyli biroq qarashlari loqat jonli emasdi yana bilmadim menga shunday tuyuldi taomdan so'ng men u janobni yana bir bor ko'rdim nazarimda u o'zini o'z uyida yurgandek his etardi uning chehrasi menga yanada yoqimsiz ko'rindi ko'nglimni xira qildi u qanaqadir g'alati muqim emas shu bilan birga jonsiz ko'zlari alang halang maqsadsiz kezinardi go'yo bu esa uning yuziga g'alati ifoda berib turardi men bunaqa nigohni avval sira uchratmagandim bu xushbichim qaddi roso yoqimli janob nimasi bilandir kishini o'zidan itarib turardi uning tiniq va tekis yuz terisida de hech qanday qudratning timsoli ko'rinmasdi qirra burni va olchamonand kichkina do'mbog' lablarida qat'iyat nishonasi yo'q edi tor va burishgan peshonasi o'tkir fikrli kishi emasligini anglatib turardi ruhsiz jigarning ko'zlarida jozibadan asar ham ko'zga tashlanmasdi bilishimcha kelgan kishining ismi mister mezon u qaysidir bir issiq mamlakatdan kecha angliyaga qaytib kelibdi shubhasiz yuz terisining qorayib ketgani va kaminning yonida jun ro'molga o'ralib o'tirishi shundan dalolat keyin yamayka kingston spanish town singari joy nomlarini eshitdim bu esa uning hindistondan kelganini bildirardi meni hayron qoldirgan gap uning mister rochester bilan o'sha yoqda uchrashib tanishgani bo'ldi mezon do'sti rochesterning yovvoyi mamlakatning tabiatini dovliyu tinimsiz yog'ib turadigan yomg'irlarini yoqtirmaganini so'zlab berdi men mister rochesterning juda ko'p sayohat qilgani haqida eshitgandim bu borada menga mistis ferfax ko'p ma'lumotlar bergandi biroq men uni yevropadan tashqariga chiqmagan degan fikrda edim qizig'i hozirgacha ham uning o'sha mamlakatlarga safar qilgani haqida biron bir gap eshitganim yo'q men shu fikrlarimga ko'milib o'tirganimda kutilmagan bir voqea sodir bo'ldi mister Mezen har gal eshik ochilib yopilganida tashqaridan kirgan sovuqdan junjikardi keyin u kaminga yana ko'mir qalashlarini so'radi olov shundoq ham baland yonayotgandi chaqiriqqa javoban hozir bo'lgan uy xizmatchisi mister eshtonning yonidan o'tayotib quloqiga nimadir deb shipshitdi men uning bir ikkita so'zlarinigina angladim kampir tiqilinc qilyapti unga ayting agar bu yerdan tuyog'ini shiqillatmasa uni qamoqqa tiqaman jahllandi sudya yo'q hovliqmang uning gapini bo'ldi polkovnik dent uni qo'vyib yubormang eshitin balki bu yana ham qiziq bir voqea bo'lar yaxshisi xonimlardan so'rab ko'raylik u baland ovozda so'radi xonimlar va janoblar siz lo'lilarning tabirini ko'rish uchun heyga bormoqchi edingiz qarang sevmning aytishicha xizmatkorlar oshxonasida ayni damda keksa bir lo'li kampir o'tirgan ekan bu yoqqa kiritishlarini so'rab turganmish hammangizga fol ochmoqchi xohlaysizlarmi shuni menga qarang polkovnik javob qildi ledi ingrem nahotki no siz qanaqadir shubhali lo'li ayolni bu yoqqa chaqirmoqchi bo'lasiz gap so'zsiz uni haydab yuboring balo daf bo'lsin barakalla ofarin balli qiyqirib yubordi yoshlar kirsin kelsin qiziq bo'ladi uy xizmatkori hali ham imillardi u juda janjalkash ayol dedi u o'zini oqlagan bo'lib boring tezroq jerkib berdi miss ingrem shundan keyingina u chiqib ketdi mehmonlar ruhlanib ketishdi sem qaytib kelganida ham mana shu kayfiyat davrada hukmron edi u kirishni istamayapti dedi sem hammani lol qoldirib aytishiga qaraganda vijdonli jamoa oldida ko'rinish berishga haqqi yo'q emish alohida bir xonada agar janoblar va xonimlar o'zlari uchun rom ochirmoqchi bo'lishsa huzuriga bitta bittadan kirishlari lozimligini talab qilyapti ko'rdingmi farishtam tilga kirdi ledi engrem kampir g'irt jodugar shuning uchun menga quloq sol uni kutubxonaga boshlab boring onasining gapini shart bo'ldi u u haq men ham o'zim haqimdagi gaplarni ko'pchilikning huzurida eshitmoqchi emasman u bilan yakkama yakka qolishni ma'qul hisoblayman kutubxonada kamin yoqilganmi ha Xa, xonim faqat unga ishonch yo'q puflab shishirishni biladi xolos bas yetar bekorchi gaplarni to'xtating boring aytganimni qiling sem yana g'oyib bo'ldi mehmonlar davrasida yana jonlanish ro'y berdi u tayyor dedi xizmatkor qaytib kelgach kim birinchi deb so'rayapti nazarimda xonimlarimizdan biri uning qabuliga qadam bosmay turib unga bir nazar tashlasak yomon bo'lmasdi dedi polkovnik dent ayting unga sem janoblardan biri hozir boradi sem chiqdi yu, xiyol vaqt o'tmay qaytib kirdi uning gapiga qaraganda janoblar bez o'tib bo'lmasinlar ekan u erkaklarga fol ochmas ekan huzuriga borib ovora bo'lmasligingizni tayinladi bu gap xonimlarga ham taalluqli kulgidan bazor o'zini tiydiu keyin davom etdi u yerga tegmagan bo'y qizlar bo'lsa marhamat deyapti shunday degan bo'lsa ulot o'ttivoz emas xohlik bildirdi Genrilin.

va polkovnik dent lang ochgan eshikdan chiqib ko'zdan g'oyib bo'ldi kutubxona eshigini g'iqillab ochilib yopilganigina eshitildi bir muddat sukunat cho'kdi o'n besh daqiqacha o'tib kutubxona eshigining ochilgani quloqqa chalindi va ostonada miss ingremning qorasi ko'rindi xo'sh blanjh gap tashladi unga lord ingrem u senga nima dedi singlim so'radi meri ayting taassurotlaringiz bilan bo'lishsangizchi u sizningcha haqiqiy romchimi savollarga ko'mib tashladi missis eshton qashshoqqina bir lo'li kampir u menga kaftimdagi chiziqlarga qarab fol ochdi bu ishni mahoratli xiromandlar ham qilishi mumkin va u menga xuddi shunday vaziyatda aytiladigan gaplarni gapirdi o'ziga bo'lgan qiziqishimni qondirdi o'ylaymanki mister eshton qamataman deb qilgan po'pisangizni amalga oshirsa ham bo'laveradi miss ingrem stoldagi kitoblardan birini qo'liga oldida yumshoq kursiga o'rnashib o'tirdi keyin bo'ladigan gap so'zlarga aralashmasligini namoyish etdi men uni yarim soatcha kuzatdim u biror marta ham nigohini kitobdan uzmadi boshqa bir narsaga diqqatini qaratmadi uning ma'yus tortgan chehrasida iztirob va tushkunlik soya solib turganini ko'rdim chamamda kampirning ochgan foli uni xursand qilmagandi tundlashgan qiyofasi hali ham romchi kampir bilan bo'lib o'tgan muloqot ta'sirida ekanini bildirardi garchi bunga e'tibor qilmaslikka tirishsa-da, undan batamom o'zini uzalmayotgandi. meri ingrem emmi va luiza eshtonlar gapi bir yerdan chiqdi ular kampirning huzuriga alohida alohida kirishga qo'rqishlarini tan olishdi shunga barchalari birga kirishga qaror qilishdi keksa o'li kampir bilan ularning muloqotlari miss ingrimnikidan ko'ra jonli kechdi kutubxonadan asabiy kulgi yengilgina qiyqiriq tovushlari eshitilib turdi yigirma daqiqalardan so'ng qizlar nihoyat xonaga qaytishdi xonaga hayajonlanib deyarli yugurib kirib kelishdi u antiqa biri qo'yib biri takrorlardi shu so'zni u bizga shunaqa narsalarni aytdiki biz haqimizda hamma narsani bilarkan yigitlar avvaldan hozirlab qo'ygan kursilarga o'zlarini otishdi ular ularni savollarga ko'mib tashlashdi qizlar erinmay javob berishdi mana shu qiy chuvorasida kimdir tirsagimdan turtganini his qildim qayrilib qarshimda sen turganini ko'rdim meni ma'zur tuting miss lo'li kampir xonada mening huzurimga kelmagan yana bitta bo'yqiz bor deyapti toki u bilan gaplashmay rom ochmay bu yerdan ketmas ekan chamamda u sizni nazarda tutdi chunki sizdan boshqa kim bor yana turmushga chiqmagan kampirga nima deysiz o oh, men albatta uni oldiga boraman javob qildim men tezgina unaganim bu voqea meni rostdan ham qiziqtirib qo'ygandi shunda hech kimga sezdirmay astagina xonadan chiqdim bu qiyin kechmadi sababi hamma lo'lining bashoratidan titrab qaqshab turgan uchlikning atrofida jam bo'lgan diqqat e'tiborlari o'shalarga qaratilgandi ortimdan eshikni ohista yopdim agar istasangiz men zalda turib turaman dedi sen bir nimadan tashvishlangan bo'lib agar qo'rqsangiz chaqirsangiz darrov yetib boraman yo'q sen oshxonaga qayting hayot meni qo'rqmaydigan qilib qo'ygan men chindan ham qo'rqmayotgandim ammo qiziqishimga chek chegara yo'q edi kutubxonaga kirib borganimda u yerda jimjitlik hukmron edi bashoratchi kampir agar u haqiqatdan ham bashoratchi bo'lsa kaminning oldidagi burchakda kursiga yastanib o'tirardi uning egnida qizil kamzul boshiga qora rang qalpoq to'g'rirog'i keng gardishli lo'licha shlyapa kiygan yo'l yo'lbog'ichi iyagining ostida bog'langandi stolda yonib tugab borayotgan sham turardi lo'la kampir olov tomonga egilgancha o'zining uning taftiga toblab o'tirar aftidan qo'lidagi kichkina qora rangli ko'rinishidan duolar jamlangan kitobchani mutolaa qilib turardi men kaminga yaqin bordim mehmonxonada gap bilan bo'lib qo'lim sovuq qotganini bilmagan ekanman endi sezila boshladi shundan kaminning oloviga tutib uni isitmoqchi bo'ldim endi men o'zimni tamoman bosib olgandim lo'la kampirning yuzida ham kishini hayajonlantiradigan g'ayri tabiiy bir narsa ko'rmadim nihoyat u kitobchasini yopib menga qaradi shlyapasining keng gardishi yuzining bir qismini to'sib qo'ygandi u boshini ko'targanida yuzi g'alati ekaniga e'tibor qaratdim u qandaydir qoraga tortib ketadigan jigarrang ko'rinishda işte edi to'zg'ib ketgan soch tolalari bo'rtib turgan jag' suyaklarini yopib iyagi ostidan o'tgan oq ok bog'icha ostidan chiqib turardi ko'zlarimiz to'qnashdi ular bir biriga tikilib turishardi siz nimadan falo ochishimni istaysiz baxtingizdan ochaymi yoki taxtingizdan dedi u ko'zlaridagi ifodaga o'xshash keskin ohangda buyog'i o'zingizga havola xohlang rom oching ochmasangiz ham ko'nglim yozdagidek lekin aytib qo'yay men folga ishonmayman buncha qo'pol bo'lmasangiz beka rosti gap sizdan shuni kutmagandim ostona xatlab xonaga kirganingizdayoq va nafas olishingizdan sezgandim Nohotki, eshitish qobiliyatingiz yaxshi ekan ha nigohim ham o'tkir aqlim ham roso buning bari kasbukoringiz talabi bilaman sizga bu iqtidor shuning uchun zarur zarur ayniqsa shunday bir kishilar yo'liqqanida siz nega javdiramayapsiz suvuq qotmayapman nimaga yuzingiz oqarib ketmadi sababi soppa sog'man kasal emasman nima uchun sizga falo tishshimni istamayapsiz chunki bunga ishonadigan sodda emasman keksa alvasti shlyapasi ostidan hiringlab kuldi keyin kichkina trubkasini olib uni tutatdi bosib bosib ichiga tutun tortdi tamakidan miriqqach biroz qo'zg'alib bukchaygan qomatini tekisladi da trubkani og'zidan olib uning qizarib turgan cho'g'iga ser solib qaradi va keskin dedi ha siz haqiqatdan ham sovuqsiz boz ustiga kasal va kaltavinsiz buni avval isbotlang qonim qaynab ketdi bir necha kalimada isbotlayman siz yolg'izsiz shundan ichingizga chiroq yoqsa ham yorishmaydi olovingiz boshqa bir olov bilan kesishmaydi kasalligingiz insonga berilgan eng yuksak va inja tuyg'ularni his etmasligingizdan kaltabinligingiz esa baxtingiz sari qadam tashlashdan ko'ra iztirob chekishni afzal ko'rasiz g'oyibdan vaqt kelishini kutasiz u, uni peshvoz chiqib qarshilash lozimligini bilmaysiz u yana o'sha kichik trubkasini labiga qo'ndirdi yana bosib bosib tortdi siz bu gapni boy xonadonda yolg'iz muteylikda yashayotgan har bitta qizga aytishingiz mumkin aytishim mumkin ammo hammasiga ham bu to'g'ri kelarmi-kan? agar taqdiri meniki singari bo'lsa albatta to'g'ri keladi shunday emasmi taqdiri sizniki kabi unda o'zingizga taqdirdosh biror kimsani ko'rsatingchi ki, kim o'zini sizning o'rningizga qo'ya olar ekan? minglab topsa bo'ladi bu mushkul emas bittasini ham topa olmaysiz. siz alohida o'rin tutasiz siz baxt va omadga juda yaqin turibsiz qo'l uzatsangiz bas barcha shartlar muhayyo faqat tarqoq bir qadam bossangiz ular birikadi taqdir taqozosi bilan ular har yoqda sandiraqlab yuribdi ularni qovushtiring baxt nimaligini anglaysiz mening bosh qotirmalarga hushim yo'q hayotda hech qachon topishmoq topishga vaqt sarflamaganman agar hamma narsani ochiq oydin aytishimni xohlasangiz qo'lingizni bering kaftingizni ko'rsating menga va unda kumush tanga uzatishim ham kerak shundaymi albatta busiz bo'lmaydi men unga bir shilling tutqazdim u eski paypoq olib pulni unga soldida og'zini mahkam bog'ladi so'ng egilib kaftimdagi chiziqlarni obdon kuzata boshladi bu yerda hammasi murakkab chiziqlar juda ingichka dedi u boshini chayqab kaftingizga qarab fol ocholmasmikinman chiziqlarini deyarli ilg'ab bo'lmaydi va umuman bu narsa muhim emas insonning taqdiri uning kaftida bitilgan bo'lmaydi bu gapga qo'shilaman dedim men yo'q davom etdi u odamning yuz xususiyatlarida bitilgan bo'ladi peshanasida ko'zlarining atrofida qorachiqlarida og'zida cho'k tushib boshingizni baland ko'taring aha mana bu endi haqiqatga yaqin dedim min, unin men uning aytganini qilarkanman ha deman sizga ishona boshlayman men undan ikki qadam berida tiz cho'kdim u kamindagi olovni qo'zg'ab cho'g'ining yuzini ochdi ammo uning qiyofasi hali ham soyada olov yuzimni yorishtirib yubordi mening oldimga kelayotganingizda qanday hissiyot og'ushida edingiz bilsam bo'ladimi so'radi u bir muddat menga tikilib turgach shuning barobarida mehmonxonada o'tirgan paytingiz ichingizdan qanday kechinmalar kechganini ayta olasizmi silli lampa yorug'idan tushgan soyadek ko'z oldingizdan o'tib turgan tegaragingizdagi oliy nasab janoblar va xonimlarning negadir sizga bog'liqlik joyini ko'rmayapman oralaringizda na xayrixohlik va na hamfikrlik ularning davrasida nimani his qilasiz charchoqni his qilaman uxlagim keladi lekin kamdan kam hollarda ma'yuslanaman demak sizning yashirin bir orzuyingiz bor ana shu umidvorlik sizga kuch beradi tasalli berib kelajak haqida shipshitib turadi yo'q unchalik sirli emas orzuyim ko'proq pul to'plab o'zimning mo'jazgina maktabimni ochishni istayman xolos maktab boshqaruvi to'liq ixtiyorimda bo'lishini xohlayman ruhiy quvvat uchun buning o'zi kamlik qiladi siz deraza arafida o'tirishni yoqtirasiz a ko'rdingizmi <laughs> sizning ba'zi bir <laughs> odatlaringizni bilaman buni sizga xizmatkorlar <laughs> aytgan bo'lishi kerak qanchalik idroklisiz? mayli shunday ham bo'la qolsin qolaversa mening bu yerda yaqin tanishim bor Mrs. pul bu nomni eshitib men sapchib tushdim mana gap qayerda siz u bilan tanishmisiz esim og'ay deb qoldi unda aniq bu yerda shaytonning ishtiroki bor qo'rqmang davom etdi bu g'alati kampir Mrs. pul ishonchli ayol kam gap va bosiq unga to'la suyanish mumkin ammo men sizdan boshqa narsani bilmoqchi edim deraza rafiga o'tirganingizda nahotki no faqat bo'lajak maktabingiz haqida o'y surgan bo'lsangiz shundoqqina qarshingizda divanda yoki yumshoq kursilarda o'tirgan kishilardan biri e'tiboringizni jalb qilmadimi ularning orasida diqqatingizni butkul o'ziga tortgan beixtiyor har bir xatti harakatini kuzatadigan kishingiz yo'qmi men hammalarini birdek kuzataman barilariga birdek befarqman biroq ulardan biriga yoki ikkitasiga boshqalardan ko'ra ko'proq e'tiborlisiz shunday hollar bo'ladi juftliklardan birining xatti harakatlari yoki ko'z qarashlaridan katta ma'no uqsam o'shalarga qiziqishim ortadi qaysi ma'no sizni ko'proq qiziqtiradi o tanlov muncha katta emas mavzu hamisha bir xil iltifot xotimasi esa hamisha bir xil ayanchli ya'ni quvshish bilan tugaydi sizga shu mavzu yoqadimi yo'q unga hushim yo'q bu mavzuning menga dahli yo'q dahli yo'q mobodo yosh sog'lom va navqiron ustiga ustak xushbichim kelishgan va boy badavlat xonim bir janobning qarshisiga o'tirib erkalanib suykalib tursa qaysi kim bu janob siz men nima qaysi kim o'sha janobga befarq emassiz va boshqalardan ko'ra e'tiborlisiz men bu yerlik janoblarni bilmayman birontasi bilan bir og'iz gaplashmaganman endi ularga bo'lgan munosabatim masalasiga kelsak ba'zilari o'rta yosh hurmatli kishilar boshqalari navqiron yoshda kiborlar jamiyatidan xushbuchim va hayotdek jo'shqin turgan gapki ularning har biri o'zi istagan kishisining tabassumiga loyiq va haqli bu narsaning qaysidir jihatdan menga taalluqli joyi borligi xayolimga ham kelgan emas siz bu janoblarni bilmaysiz ulardan birontasi bilan ham bir og'iz so'zlashmagansiz nahotki ularning safida uy xo'jayini ham bo'lsa u jo'nab ketdiku chuqur ma'noli izoh pishiq tugun u bugun milkotga jo'nab ketdi kechqurun yoki ertaga ertalab qaytishi kutilyapti shu sabab bilan uni tanishlaringiz ro'yxatidan o'chirgan bo'lsangiz xuddi u butunlay mavjud emasdek yo'q ammo mister rochesterning suhbatimizga nima aloqasi borligini bilmayapman xolos men sizga bir janobning ko'zlariga boqib tabassum hada etayotgan xolimlar haqida gapirdim keyingi kunlarda bunday sharafga eng ko'p muyassar bo'lib turgan janob Mr. rochester aytish mumkinki omad ham unga kulib boqayapti Nohotki bu sizning e'tiboringizdan chetda qolgan bo'lsa Mr. rochester mehmonlarning e'tiborini qozonishga haqli bu yerda gap haq huquqlar to'g'risida ketmayapti e'tibor qilmadingizmi ma? gap nikoh mavzusida ketganda hozir hammaning e'tibori mister rochesterga ge qaratilgan so'zlovchining hikoyasidan tinglovchining eshitishga bo'lgan ishtiyoqi oldinroq yuradi men buni lo'li kampirdan ko'ra ko'proq o'zimga o'zim dedim uning g'alati savollari ovozi so'zlash ohangi meni shirin tush kabi eltgandi uning lavzidan birin ketin kutilmagan bayonotlar chiqa boshladi oxir oqibat afsonalar to'riga o'ralashib qoldim to'g'risi hayron qoldim bu qanaqa ko'zga ko'rinmas ruhki shu paytgacha yuragimni tadqiq qilib kelgan uni har bir zarbasigacha bilardi tinglovchining eshitish ishtiyoqi mening so'zlarimni takrorladi lo'li kampir ha mister rochester juda ko'p bor shunday vaziyatga tushgan sizog'idagi qushchaning tilidan juda ko'p hikoyalar tinglashdan erinmagan aytish mumkinki bajonidi tinglab miriqqan Mr. rochester aftidan bu mashg'ulot unga xush yoqqan minnatdor bo'lgan siz shunga e'tibor qilmadingizmi minnatdor bo'lgan men uning chehrasida bunga o'xshash nimadir ko'rmaganman demak sezmagansiz ammo kuzatgansiz mobodo minnatdorlik hissini sezmagan bo'lsangiz unda nimani ko'rdingiz men jim qoldim muhabbatni to'g'rimi va bu qadar oldga boqib nimani ko'rdingiz o'ylangan erkak va uning baxtiyor juftini hech ham unday emas ba'zida xato qilarkansiz unda ayting qanaqa oli bujini ko'rdingiz buning hojati yo'q men bu yerga iqror bo'lishga emas tinglashga keldim mister rochesterning uylanmoqchi ekani esa hammaga ayon haqiqat ha go'zal xonim miss ingremga uylanadi qachon umuman olganda ha bunga shubha yo'q garchi siz o'jarlik bilan bunga ishonmasangizda qaysi kim shu o'jarlik uchun sizni jazolasa arziydi ular juda bir biriga mos juftlik bo'ladi o'zingiz o'ylang u qanday qilib shunday go'zal kelishgan nasl nasabli o'qimishli va oqila ayolni sevmasligi mumkin u ham shubhasiz janobni sevadi o'zini bo'lmasa ham har nechuk hamyonini yoqtiradi u rochesterlar mulkini qo'lga kiritish bilan ko'plarning havasiga sazovor bo'ladi bir soat oldin uning o'ziga bu haqida bir nima degandim kayfiyati butkul tushib ketdi burni ko'tarilib qoldi menga quloq soling men bu yerga mister rochesterning kelajak hayotiga mo'ralash uchun kelmadim siz bo'lsangiz men qolib ular haqida gapiryapsiz nuqul sizning kelajagingiz hali oydinlashmadi yuzingizda bir ifoda ikkinchisini rad etadi taqdir sizga baxt atagan men buni avvaldan bu yoqqa kelgunimga qadar bilardim ko'rdingizmi taqdir uni sizga qo'sh qo'llab burningizni ostiga tutib turibdi qo'lingizni cho'zsangiz pas u sizniki olarmikinsiz mana men yechishga tirishayotgan muammo qayerda kampirning gapirish ohangi o'zgardi uning ravon gapirishi ayrim ifodali jihatlari menga tanishdek tuyuldi xuddi oynadagi o'zimning aksim o'z lavzimdan gapirilgan so'zlar kabi tanish edi o'rnimdan turib ketdim lo'liga ko'z tashladim kaminning cho'g'ini qo'zg'ab olovini kuchaytirdim keyin yana unga qaradim biroq u shlyapasining gardishini yana ham pastga yuziga tushirib keting degan ma'noda ishora berdi olovning yog'dusi uning oldiga unin cho'zilgan qo'lini yoritdi bo'lib o'tgan muloqotdan o'ta ta'sirlangandim hayajonda edim uning qo'liga e'tibor qaratdim qo'li yoshiga nisbatan bardam ko'rinardi barmoqlari nozik va kuchli xushbichim chimchilog'iga katta uzuk taqqan u charaqlab turardi egilgan paytimda unga yaxshilab razm soldim uzukni avval ham bir necha bor ko'rganimni esladim qomatimni rostlab yana uning yuziga boqdim lo'li kampir bog'ochini yechib shlyapasini qo'liga oldi da boshini ko'tardi qani menga qarangchi jen meni taniyapsizmi so'radi tanish ovoz egningizdagi qizil karjomani yechsangiz ser o'shanda balki bog'ichlari chuvalab qolibdi yechishimga yordam beroring sizni ranjitib qo'ygan bo'lsam kechiring jeyn buni barisini obton o'ylab bir qarorga kelmaguncha bir nima deyishim mushkul yaxshilab fikr qilib ortiqcha bir nima demaganimga ishonch hosil qilsam balki kechirarman tashvishlanmang jen siz o'zingizni juda bosiq vazmin oqilona va ehtiyotkor tutdingiz aytgancha mister rochester ertalab siz jo'nab ketganingizdan keyin notanish bir kishi mehmon bo'lib keldi mehmon yo'q men hech kimni kutmayotgandim u jo'nab ketdimi yo'q u sizning eski qadrdoningiz ekanini pesh qilib qaytguningizga qadar shu yerda qolib sizni kutishini aytdi ah iblis o'zini tanishtirdimi u uning familiyasi mezan sir aytishiga qaraganda hindistonning yamayka orolidagi town degan joydan kelibdi mister rochester xuddi meni kursiga yetaklab bormoqchi bo'lgan kabi qo'limdan mahkam tutdi mehmonning nomini eshitib barmoqlarimni mahkam siqdi lablaridagi tabassum so'ndi xuddi nafas olish to'xtab qolgandek bo'ldi mezon hindistondan dedi u bu so'zlarni shunaqa g'alati tarzda talaffuz qildiki u emas qandaydir avtomat mashina gapirgandek edi mezon hindistondan uchkari takrorladi u har birining o'rtasida tanaffus qilib ahvolingiz yaxshimi sir so'radi undan jen siz menga qattiq zarba berdingiz og'ir zarba jen o'tirgan joyida chayqalib ketdi o menga suyanib oling jen siz avval ham bir marta yelkangizni tutib bergandingiz ruxsat eting yana bir bor unga tayanay albatta bemalol ser marhamat u da meni yoniga o'tirishga undadi u mening qo'limni ikki qo'li bilan mahkam ushlab turardi uni qattiq siqardi shuning barobarida tashvishnoq g'amchil ko'zini menga qaratgandi mening kichkina do'stim dedi u ayni shu daqiqalarda kimsasiz bir orolda paydo bo'lib qolishni qanchalik xohlayotganimni bilsangiz edi atrofimda jon zoti bo'lmasa faqat siz bo'lsangiz turfa xil tug'yonlar xavf xatar va chirkin xotiralar barisi izsiz yo'qolsa qaniydi mening yordamimga zarurat bormi sir agar kerak bo'lsa jonimni ham berganim bo'lsin jen agar yordamga muhtoj bo'lsam faqat sizga murojaat qilaman so'z beraman sizdan boshqaga yukinmayman minnatdorman sir nima qilishim kerakligini ayting hech bo'lmaganda nimadir qilishga urinib ko'raman menga oshxonadan bir stakan vino olib kelsangiz jen hoynihoy ular aynidamda kechki ovqatga o'tirishgan bo'lsa kerak qarab keling Mezan ham o'sha yerdami nima qilayapti qaytganingizdan so'ng menga aytasiz men uning oldidan chiqdim mehmonlar haqiqatan ham oshxonada to'planishgandi Mr. rochester taxmin qilganidek taomlanishardi faqat stol atrofiga o'tirmasdan har joy har joyda to'da to'da bo'lib qo'llarida tarelka va stakan tutib turishardi shvetcha stol kayfiyatlari ko'tarinki xonani kulgi va shovqin tutgandi mister mezon kaminning oldida polkovnik bilan suhbatlashib turar missis denning shodligi ham boshqalarnikidan qolishmasdi men stakanga vinni quyib oldim va kutubxonaga qaytdim mister rochesterning yuzidan qo'rqinchli soya arigandi ko'rinishi yana avvalgiday tus olgandi qat'iyatli va tun qiyofaga kirgandi qo'limdan stakanni olib sizning sog'lig'ingiz uchun ichaman yorqin ruh deya u vinoni bir ko'tarishda ichib yuborib idishni qaytardi ular nima qilishyapti jeyn kulishib suhbatlashib turishibdi sir ko'rinishlari qanaqa jiddiy yoki sirli tuyulishmadimi sizga ehtimol bir sirdan voqiy bo'lgan kabi tutishayotgandir o'zlarini zarracha bir birlariga hazil mazax qilib yayrab o'tirishibdi mezonchi uning ham ko'rinishi yomon emas mobodo Ma mana shu odamlarning barchasi bu yerga kelib betimga tupursa nima qilardingiz jeyn xonadan haydab chiqarardim ser qo'limdan kelsa albatta u yengilgina tabassum qildi mobodo men ularning huzuriga borsam u, ular menga sovuq nazar tashlab keyin kalaka qilgan kabi bir birlari bilan shivirlashib birin ketin meni tashlab ketishsa-chi, nima qilardingiz siz ham ular bilan ketarmidingiz o'ylashimcha yo'q ser men hech qachon ular bilan birga bo'lmaganman siz bilan qolish menga yoqimliroq menga dalda bo'lish uchunmi ha ser baqadari imkon sizga taskin tasalli bo'lish uchun demak siz meni deb jamoaning fikriga qarshi borishdan toymaysiz mendan shunday ko'mak kutgan do'stim uchun bu ishni qilishdan tap tortmayman siz esa xuddi ana shunday do'stimsiz endi esa boring asta oshxonaga o'tib mezonning qulog'iga mening kelganim va u bilan ko'rishmoqchi ekanimni shipshiting bu yoqqa boshlab kelganingizdan keyin bizni xoli qoldirarsiz xo'p bo'ladi ser men uning topshirig'ini bajardim mehmonlar ularni oralab ildam o'tayotganimga hayron bo'lib qarashdi mister mezonni topib omonat gapni yetkazdim keyin uni kutubxonaga kuzatib qo'ydimda yuqori qavatdagi o'z bo'lmamga chiqib ketdim tun qiyomiga yetganchoq to'shagimda cho'zilib yotarkanman mehmonlar o'z xonalariga tarqalishayotganini eshitdim qulog'imga mister rochesterning mesan bu yoqqa kel mana sening yotog'ing degan ovozi chalindi uning ovozi o'ktam edi shundan tinchlanib uxlab qoldim